hammaga salom assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari yana sizlar bilan doktor ischanov bugungi mavzuimiz juda ham katta mavzu ammo lekin har bir hayotdagi ayolni hayotida uchrashi muqarrar bo'lgan hamda har bir ayolga xavf soladigan kasallik ko'krak saraton kasalliklari hamda undan oldingi yuz beradigan kasalliklarni ertaroq barvaqt aniqlash uy sharoitida qanday davo choralarini <laughs> ko'rish <laughs> o'zi umuman mastopatiya qanday kasallik barcha mana shunaqa ma'lumotlarni sizlarga soddalashtirilgan shaklda yetkazib berishga harakat qilaman o'ylaymanki ko'pchilik bu ma'lumotlarimizdan o'zlarini tibbiy savodxonligini oshirib oladi degan umiddaman demak mana bo'lgan bo'lsa давай ko'rib turibmiz hammani boshla mana safimiz ko'payib qolmoqda hamma eshitib turibdimi ovozim yaxshi eshitilib turibdimi oldiniga hammani mana shunaqa tekshirib olaman значит eshitilib turibdi yaxshi eshitilib turibdimi kommentariyaga yozib oring man boshlabyoraman shungacha bir ikkita safdoshlar ham kuzatuvchilar ham keladi yonimizga ishlarini hammasini joylab bo'ldi zo'r dedi значит eshit hamma eshitayotgan ha? ekan man boshladim boshida bir kichkina yengilikni yangilikni aytib o'tmoqchiman sizga o'zbekistonda kecha yoki yaqinda koronavirusga chalingan bemorlarni umuman uy sharoitida kapelnitsa qilishni zapret qilibdi tibbiy xodimlarga шhтраф bosar ekan kerak bo'lsa diplomingizni olib qo'yar qo'yarkan sababi qon aylanishingiz yaxshi bo'lib ketar ketarekanda kasallikka arzon tuzatib ekansiz самый главный nega bunday fikrni sizga berayotganima sabab hamma joyga oldiniga капельницаlarni yomonlab yomonlab nima qildi lekin bu kasalliklar bo'yicha inson капелnицasiz yengib o'tishi juda yam mashaqqatli qiyinchilik bilan bo'ladi ammo yengib o'tishi mumkin lekin bu yerda man hozir sekin kichkina nimani tushunib oldim katta biznes ham ketib turibdi bu kasallik bo'yicha mana shu kasallikni davolash bo'yicha manimcha prezidentimizni ham ko'zini shang'ilat qilib uni ham aldashi uni ham chalg'itishni uddasidan chiqdi bu biznesmen firmani dorilari mana bunday bo'lib turibdida kichik klassikaga yetib o'taman o'zingizga bilim qilib xulosa qilib chiqarib ayting bundan oldin man qonni suyultirish bo'yicha chiroyli bir rolik qilib bergandim haqiqatdan isbotlab demak qonni bir biriga qon tanachasi yopishib qolmasligi uchun oddiy aspirin sizga kifoya shuni unutmang shifoxonaga bemor og'ir ahvolda tushsayu sizga dori kichkina qog'ozga yozib bersada va u dorini narxi yonida siz nimaga deb so'rasangiz qonni suyultirishga desa bir yuz ellik mingdan yuqori bo'lgan dori yozib bersa bilingki bu sizdan foydalanmoqda uni o'rniga oddiy besh ming o'n ming turadigan antikoгulyant прямого дейтвия giparin olgan ma'qul endi hozir bitta kichkikgina sirini aytib o'taman xullas bunaqa qildi hammaga zaаpret qildida kaпелniцalarni hammaga chunki kaпелniца u yoq bu yoqga qoningizni aylantirish jarayoni borsa o'n ming bilan bu zo'r bo'lmoqdada lekin sizga kapelnitsa urushni zapret qilishiga qaramasdan hamshiralar qo'shnilar urushda davom qilmoqda edi endi bunaqa nimani chiqardi mana shu hamshira yoki doktorlar uy sharoitida kimga kapelnitsa qilsa u kasal bo'lmasidan oldin ham xohlagan vaziyatda aynan mana shu pandemiya paytida o'shani diplomini oladi yoki unga katta shtraf uradi sababi u капельницаni qilmasdan turib yonida bitta dorini назначения qilishini so'rayapti bosh harfi k harfidan oxirgi harfi n nodirbek deganday n harfidan oxirgi k hamda n aynan mana uni nomini aytolmayman endi mana qarang kapelnitsa запрет qonni suyultirishga oddiy o'n ming so'mlik aylanadigan и e tagida yozyapti qonni suyultirishga bitta dori chiqarildi va arzon qilib berildi o'sha şey, dori darı, bor bo'lgan dorini o'n barobar arzon qilibdida hozirgi narxi bir yuz ellik mingdan boshlanadi o'rta hisobdan ikki yuz ming bo'ladi bitta ampulasi yoki bir nechtasi oddiy bitta mana shu qoningizni suyultirishga taklif qilyapti ko'rdingizmi mafiyani qanaqa ishlayotganini hattoki sizni vazirlaringiz ham o'sha odamga manimcha teng kelolmayapti shunaqa chiroyli firmalar hozir boshida turibdiki umuman hech kimni hattoki yuqorida televizorda gapirayotganlar ham ularni chuchulasi çu kuklasi bo'lib gapirib turibdi negaki любой shifoxonaga og'ir ahvolda borgan bemorni keyin mana shu arzon kapelnir bilan davolamoqda обязательно yoniga o'sha qimmat dorini yozish buyurilgan lekin o'sha qimmat dori bilan geparinni сосtavi bir xil o'sha uchun sizga ana shu dorini yozib beradigan bo'lsa yo'q man mana bunga qiling mana bu dorini deb uyog'ini talab qiling man aytayotganim mana nima uchun man sizlarga adresimni aytmayapman nimaga ishlash joyimni aytmayapman ko'pgina sekretlarini xalqqa ochib beryapman shu sababdan mani ham kerakli bo'lsa dushmanlarim yetarli darajada bo'lib qolgani bo'lishi mumkin lekin baribir ham hamisha xalq tarafida bo'lgan odam i yuqorini qo'llab quvvatlashi hamda xalqni qo qo'llab quvvatlashi bilan manimcha og'ir kunlarga tushmasak degan umiddaman bo'pti de bo'lmasam ko'pchiligingiz yig'ilib qoldingizlar endi bugungi mavzuga qaytadigan bo'lsak oldiniga ikkita bir odamni kommentariyadagi savoliga qisqacha javob bermoqchiman sizlarni ruxsatingiz bilan man doktor isyanovligimni ko'pchiligingiz bilasizlar mana o'zbekiston televideniyasida ham yigirma to'rt telekanallarida ham bir nechta mani konsultatsiyalarimni chiqarib xalqqa yetkazib berishda harakat qildi ular ham agar man doktor bo'lmaganimda televizorga chiqarmasdiam endi bir nechta odamlar kanalga kirib turib siz doktormisiz degan kommentariyalarni yozib kelmoqda ha doktorman agar doktor, doktor bo'lmasam bir nechta yuz ming odamdan so'rasangiz mani doktorligimni kerak bo'lsa ularga yoqadigan ma'qul keladigan doktorligimni manimcha mə? ular aytsa kerak ya'ni siz obunachilarim shular uchun man kichik anaqalarimni ko'rsatib o'tmoqchiman o'zbekiston birinchi navbatda manga toshkent tibbiyot akademiyasi hamma yetti yil o'qiydi hozirda olti yil bo'lgan bizni davrda yetti yil edi mana bu diplom birinchi navbatda toshkent tibbiyot akademiyasi tarafidan berilgan diplom mana bu bundan keyin toshkent усовершенство vrachey degan joyga borib hozir shunaqa zamon bo'lib qolgan azizlar man nima deydi qonunan bilan talab qildi bir ikkitasi man ko'rsatib yubormasam bo'lmaydi bir nechta sizga berayotgan yo'nalishlar bo'yicha sertifikatlar ham yetarli darajada olingan mana усовершенство врачей bitta mana bu qog'ozlar hamma narsa muhimi odamlarga yordam berishku to'g'rimi mana bu toshkent sertifikat xullas tushundingizlar ana shunaqa qog'ozlar bor bo'lganligi uchun документальный hujjat mana bu sertifikatlar mana bu российский moskovskiy gerblarni manimcha ko'rsangiz bilasiz уже bular diplomlar ham berilganlari mana bu sertifikatlar mana bu ruxsatnomalar berilgan hamma shunaqa xullas hujjatlar bo'lganligi uchun man shularni asosida hamda mana bunaqa bir tonna kitoblarni asosida odamlarga yordam berishga harakat qilaman do'konchi emasman yoki sotuvchi emasman yoki oddiy shafyor bo'lib sizlarga meditsinani gapirib berayotganim yo'q xullas bir ikkita shubha qiladiganlar bo'lsa diplomimni o'sha самый главный nimalarini ham raqamini aytib o'tishim mumkin reystrdan tekshirib ko'rishingiz mumkin b raqamga kiruvchi sakkiz yuz bir olti yuz qirq sakkiz diplomni registratsiya nomeri toshkent tibbiyot akademiyasi mana shuni yozganingizda internetda diplom tekshirishsa yana b sakkiz yuz bir olti yuz qirq sakkiz tekshirasiz mana shu joyda ischanov nodirbek ischanovich ya'ni kamina doktor ischanovni davlat tomonidan sertifikatlangan hamda litsenziyalangan hujjatlarni barcha ro'yxati chiqadi o'sha joyda keyinchalik moskvada i sankt peterburgda olingan diplomlar bundan tashqari mana bu sizlarga taqdim qilayotgan har bir videolar butun jahon hamda amerika kaliforniyani internet qonun qoidalariga to'g'ri keladigan chunki mani har bir chiqargan videolarimni nafaqat mani barcha blogerlarni birin ketin yaxshilab ommabopmi ular ularda hech qanaqa zug'umli gaplar aytilmayaptimi ularni yaxshilab tekshiradida mana shu odamlarga ruxsat beriladi ana endi bundan dalolat mana bu kumush medal kabi nima desa ham bo'ladi серебряный knopka deyiladi youtube ana shu yuz mingta obunachiga kerakli bo'lgan informatsiyalarni qonundan chiqmagan holda doktor isyanov berib turibdi deb de. mana shu knopkani san fransisko amerikadan kaliforniyadan zavoddan tuzatib maxsus ravishda mana bu jo'natgan mana bu doktor ischanov yozilgan mana bu joyiga mana ana endi demak oldiniga siyosatni qildik endi iqtisodiyotni ham qilamiz chunki hozir zamon talabi shu bo'lib qoldi bir ikkita odamlar kirib doktorlikka umuman odamlarga konsultatsiya berishingizga ruxsat beruvchi diplomlaringiz bormi umuman deyilgan manimcha javobni berdim e, ana endi kazo kazo zo'r zo'r doktorlarni qilib o'tirgan ishlarini ham eshitib turibman kelib turibdi pulizni o'sha bitta konsultatsiyani ikki yuz ellik mingni olib o'sha man aytgan gaplarni sekin 10 minut ichida tushuntirib bor deb o'zida bo'lgan tekshiruvlarga falon millionlaringizni ham olib qoladigan klinikani mashhur mashhur doktorlarni faoliyatini ham ko'rib o'tiribman lekin unaqa odamlarni oldida xudo xohlasa mani tengqurlarim manga o'xshagan mana shu oddiy xalqni tarafini oladigan hali doktorlarimiz ko'p shunday ekan bizni oddiy xalqimiz hech qachon xar bo'lmaydi bo'lmasam boshladik savollarni javob berishni oddiy savol javob bo'lmaydi xullas bugungi mavzudan siz ayollarni ko'krak saratonini oldini olish choralari undan oldingi mastopatiya kasallik va o'zi mastopatiya qanaqa kasalliklar umuman ko'krak bezi o'zgarganda qanaqa o'zgarishlar bo'ladi uy sharoitida qanday tekshirishingiz kerak profilaktika choralari qanday qanday ishlarni qilsangiz rak bo'lmaysiz ana shunaqa ma'lumotlarni yetkazib berishga harakat qilaman umuman aytganda de, demak mavzuimizni boshladim azizlar aziz ayollar dunyo statistik ma'lumotlariga tayanib aytgan holda nimaga man bu mavzuni ko'tarib chiqdim ayollarni mana shu ko'krak saratoni bo'yicha olamdan o'tishi dunyo bo'yicha barcha rakdan o'ldi mana shu degan ro'yxatga kirgan bemorlarni birinchi o'rinda ayollar ichida ko'krak saratoni turadi ko'krak saratonidan nobud bo'lib turgan ayollar afsuski hozir ham bor ko'krak saratoni hozir ham uchrab turibdi onkologiya markazlarimiz liqqa to'lgan faqatgina siz ularni bilmaysiz bu kasallik sezdirmasdan sirtmoqni shunaqa bo'yningizga bug'ganida keyin kech bo'ladi lekin bir munchta muncha секретный usullari bor ayollar ko'krak saratonini oldindan uchrovchi kasalliklariga chalinadi mana shu kasalliklar namoyon bo'ladi va keyin rak kelib chiqadida ana shu erta erta o'choqlarida biz aniqlaydigan bo'lsak xudo xohlasa barchangizni umr yo'ldoshlaringiz va qimmatli bo'lgan bizga ayollarimiz uzoq umr ko'radi demak umuman aytganda ko'krak saratoniga uchrashdan oldin men sizlarga aytdim mastopatiya kasalligi yuzaga keladi to'g'rimi o'zi mastopatiya ko'krak saratoni kasalliklarini sizga aytib berishimdan oldin avvalo ko'krak bezini ko'rinishini ozgina tushuntirib o'tganim ma'qul to'g'rimi endi yana bir <laughs> narsani aytaman ko'krak saraton beziga ko'krak bezi saratoniga chalinib turgan ayollar orangizda <laughs> bordi <laughs> ular saratonga chalinganidan keyin o'sha onkologiya markaziga yetuvchi bitta so'qmoq yo'l bo'ladi-ku, kichkina yo'l o'sha yo'ldan sekin markazga borib o'ylanib yerga qarab sekin markazdan qaytib kelib uyiga ularni mana shu kasallikka chalinmasdan oldin rak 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 deb qo'rqib gapiramiz lekin u kasallik bizga yetib kelganidan keyin bizga dunyo bu go'zal rangli dunyo черно белый bo'lib qoladi rangsiz bo'lib qoladi ularni qalbiga ozgina nigoh soladigan bo'lsangiz ular endi har safar borganida o'sha onkologiya markazida undan oldinda ocheredda turgan undan oldinroq ko'krak saratoniga uchragan ayol keyingi ko'rikka borganida o'sha ayol undan o'tgan safar oldinda borgandiku yozilgan shu ayolni so'rasa леhiy vrachidan afsuski o'tgan uni siz o'tgan kuni sizdan oldin rakka uchragan ayol olamdan o'tdi degan so'zlarni ular eshitadi yoki bo'lmasam palatada yotadi bemor palatada ozgina gavjum bo'lib o'tadi yig'lashma bo'ladi nima bo'ldi mana shu ko'krak saratoniga chalingan narigi palatadagi ayol olamdan o'tdi ana endi bu palatada yotgan ayolni xuddi shu tashxis bilan ko'nglidan nimalar kechadi bularni albatta krugazорi yetik odam o'ylab ko'rsa o'rniga qo'yib ko'rsa ha deydi bu mana shunchalik kasallik ekan dunyo bo'yicha aytilganda o'n besh foiz ayol mana shu kasallikka to'qnashish ehtimoli yuqori deb statistika chiqarilgan bu degani har sakkizinchi ayol har ikkita ayol o'ntadan mana shu kasallikka chalinish ehtimoli yuqori afsuski hozir nega bu kasallikka chalinishini man sizlarga yaxshilab oddiy shaklda tushuntirib o'taman albatta shu ishlarni siz takrorlamasangiz xudo xohlasa bugungi mavzu o'sha onkologiyaga olib boruvchi so'qmoqqa o'sha so'qmoq yo'lga siz tushib qolmasligingiz kimdir birov shu paytda telefon qilib yubordi afsuski pauzaga qo'yib bo'lmaydi lekin raqamimni hech kimga bermasdim mayli shunaqa bo'lmasligi uchun ham raqamimni bermasdim demak azizlar chalg'imaslikka harakat qilaman uzr so'radim kimdir специальны telefon qilib bordi mayli bo'lmasam maqsadni tushundingiz ko'krak saratoniga chalinib onkologiyaga erituvchi o'sha so'qmoq yo'llariga ayollarimiz tushib qolmasligi uchun bugungi lavhamiz ularga mana bu ko'krak bezini analogi bu degani sun'iy yasalgan ko'krak bezini bir tarafi bundan ayollarda ikkita bo'ladi endi buni sizlarga ko'rsatishimdan maqsad hali buni ichki tarafi bor anatomiyasi bor shunga kichik tushuncha berib o'taman yaxshilab diqqat bilan nazar soling o'zi o'zi bu ko'krak bezi ayol uchun nimaga kerak deb sizlarga savol beraman kommentariyaga o'zingizni xulosangizni yozib qoldiring men shungacha aytib beraman mana bu ayollardagi ko'krak bezi mana bu ko'krak bezi eng asosiy bitta maqsad uchun u <coughs> ham bo'lsa bo'lg'usi farzandini emizish uchun unga sut berish uchun sutni hosil qilish hamda bolasini qornini to'yg'azish uchun ko'krak bez aslida tabiatan qaraganimizda ana endi keyingi taraflaridan agar ikkitasi chiroyli bo'ladigan bo'lsa eriga kechqurun yoqishi uchun и razmerlari chiroyli turadigan bo'lsa o'sha kiyimlarini kiyganida ayolni dugonalari oldida maqtanishi uchun keyingi taraflari to'g'rimi lekin основной ko'krak bezi ayol uchun bolalarini uni naslini ya'ni eri bilan ikkalasini mevasini qornini to'yg'azish olti oylikkacha emizish hozirda eng samarali oziqlanish bu ko'krak bezi bilan ana endi ana endi mana shu ko'krak bezini ichki tuzilmasiga keladigan bo'lsak mana yaxshilab e'tibor bering qarang bundan ikkita bo'ladi man endi ikkitasini yasamadim bittasini yasadim bu vrachlar nigohi bilan aytadigan bo'lsak mammologlar tashqi ko'rinishidan o'rtadan plyus bo'linadida mana plyus ko'rdingizmi yaxshilab e'tibor berib turing ana shu plus bo'linganida mammolog sizga qaraganida tashxis qo'yish uchun uni ikkita qavatga yuqori hamda pastki qavatga bo'ladi va u qavatlar ham chap hamda o'ng bo'lmachalarga bo'linadi demak keyin o'rtada sentr orela deb aytiladi mana bu so'rg'ich bildingiz a so'rg'ichni ichida mana yon bosh tarafi so'rg'ichni ichida asab tolalari hamda o'rta o'tgan sut beradigan kanal bu narsalarni aytib o'tishimdan maqsad yosh qizlarimiz ko'radi hali turmushga chiqmasdan oldin bu e, videoyimizni ko'rganida xudo xohlasa ularga ko'p tushuncha bo'ladi kommentariyada ko'rib turibman fibrozniy mastpkistozni mastopatiya, mastopatiya adinamioz yoki bo'lmasam boshqa boshqa xullas hammasini hozir tushuncha berib o'taman shoshmasdan ko'rib o'tirsangiz ko'rasiz demak normada bo'lgan normada bo'lgan ichki tarafdan anatomiyasini man sizlarga oson ravishda tushuntirishga harakat qilaman mana qarang mana bu ko'krakni o'rtasidan kesdimda teridan boshlang'ich joyidan mana kesib sizlarga ko'rsatyapman mana ichkarida nimadan tashkil topgan o'zi ko'krak bezini ichida ko'krak bezini ichida bir nechta mayda mayda xuddi uzum shakliga o'xshash mana mayda mayda besh oltita mayda mayda besh oltita mayda mayda besh oltita mayda mayda shulardan o'n besh yigirmata bezlar xuddi uzumni mana uzumni uzganingizda bu mana bunaqa turadiku mayda mayda bezchalarga o'xshab xuddi shunaqa joylashgan bo'ladi bu ham mana a ana endi man hozir sizlarga ko'rsatishim uchun ranglarga alohida ajratib qo'yibman ana endi umuman birlik to'qimasi ko'krak bezini ichida mayda mayda bez uzum shaklidagi bezlar mana bu xuddi narda o'ynab o'tirgan kabi karta o'ynab o'tirgan 5-6 ta yigitlar bo'ladi-ku, katta yoshdagilar shularga o'xshagan holda 5-6 ta, tə, 7 tasi birlashib bitta bo'lim hosil qiladida bular ana shu bularni o'rtasidan kanal o'tgan bo'ladi mana shu mayda mayda bezchalar birlashib sut hosil qiladida o'sha kanalga yetkazib beradi barcha kanal jamlanib jamlanib bitta sentrga ya'ni so'rg'ichni joyiga olib boradi mana bu qarang mana bu ham kanal mana bu ham kanal mana bu ham kanal mana bu ham kanal mana bu ham bu ham kanal mana bu kanalni sizga ko'rsataman mana mana kanali bor qarang mana bu bir nechta beshchalar bi jamlanganda bitta kanalga sutni yetkazib berish uchun ulangan ana endi yana oson tushuntirish uchun to'ydan oldin sabzini to'g'rash marosimi bo'ladiku qishloqlarda boshqa joylarda endi hozir ofitsiantlar qiladi ko'pchilik lekin qishloqlarda o'n o'n beshta odam bitta joyda yig'ilib o'tirib sabzini to'g'rab hamma to'g'ralgan sabzini bitta dasturxonga tashiydiku to'g'rimi xuddi shunaqa bu beshchalar ham hammasi sutni ishlab chiqarib bitta kanalga kanal mana qarang bezdan boshlangandek kanal o'sha so'rg'ichga mana mana bu so'rg'ichga borib ulangan hammasi ana endi mana bu kanalni yonida qora bilan belgilab qo'yganim har bir kanalni mana shu kanalni yonidan asab neyro tolalari o'tgan bo'ladi bu asab neyro tolasi ham mana shu beshchalardan boshlanib ba mana shu so'rg'ichga borib tugaydi mana shu joyga jamlanib turadi qachonki bolani og'zi tegadigan bo'lsa u yerdan signal boradida mana shu beshchalarga signalni berib shu bezchalar siqilish natijasida sut keladi undan keyin yana davom qilib miyaga boradi shu bezchalarda sut ishlab chiqarilishini aytib turadi oddiy sut ishlab chiqarilish jarayonini tushunyapsiz bu normal shaklda ana endi mana bu nima desangiz bu bir parchasini qo'yibman yog' to'qimasi bezlarni yonida yog' to'qimasi bo'ladi ozgina boshqa sostavini mana shu gavdasini ko'krak bezini hosil qilib turish uchun lekin основной ichkarida sостаvi yog' ya to'qimalariga yopishgan ko'krakni mayda mayda uzum shaklidagi to'planib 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 o'tirgan 10-15-20 ta jamlanmasi bitta ko'krak bezini hosil qiladi va ularni ishlash jarayonini ham tushundingiz-a? mana bu sentrga boradi 5-6 tasi bitta joyga sutni ishlab chiqaradi xuddi sabzini to'g'rab to'g'rab dasturxonga tashladi bitta joyga boradi-ku, keyin oshvazga bu ham shunaqa so'rg'ichga ana endi boshqa paytlarda boshqa paytlarda mana shu har bir joyidan mayda mayda asab tolalari o'tganligi sababli mana bu so'rg'ichga u. mabodo shu erini qo'li tegib ketadigan bo'lsa o'sha ayol <laughs> agar emizmagan paytida nega boshqacha bo'lib qolishini sezdingiz a chunki qo'l tegkanida man mana shu joyni ushlaganingizda ayol kishiga yoqqanday ta'sir qiladi-ku, aslida mana bularni hammasi qisqarib toraygan shaklga keladi-de, keyin mana bu a holga turadi xuddi siz o'ylaysiz man deysiz mana shu ayolni ushlaganda uchini ushlaganimda yoqadigan ish qildim unga deb o'ylaysiz aslida prosta aldamchi impuls bo'ladi sut yo'q bo'ladida lekin xuddi bolani chaqaloqni og'zi tegdi deb qabul qiladi mana bu asab tolari shuni natijasida ko'kraklari tarang holga keladi bu degani hozir sut ishlab chiqaraman deb lekin u hali emizikli emasku просто siz kayf uchun erigiz ushlagandi shu joy shu sababdan ham shakli o'zgaradi kengroq bo'ladi tarang bo'lib turadi tinintin bo'lib turadi endi tushundingiz baribir bu narsani ham bilib o'tishingiz kerak edi ana endi yana nima nimasi qoldi ha menstruatsiya davrida menstruatsiya davrida yaxshilab e'tibor bering mana shu asab tolalarni yonida o'tgan mana shu kanallar borku o'sha kanallar tekshiriladi xuddi siz homiladorlikka tayyormisiz yoki tayyor emasmisiz shuning uchun proliferatsiya degan narsa bo'ladida mana bu to'qimalari hammasi bitta kengayib kattalashib ko'radi shuni natijasida deyarli to'qson to'qqiz foiz ayol menstratsiya davrida ko'krak bezlarini kattalashganini his qiladi ko'krak bezlari kattalashsa mana bu yonida turgan kattalashdiku to'qimalari mana bu bitta asab tolasini ko'rsatib qo'yibman sizga qora o'sha asab tolasi ikki tarafdan siqilish natijasida siz og'riq his qilgandek bo'lasiz lekin aslida bu proverka xuddi elektrik проверka qilib atvertkani qo'yib yoqib ko'radi yoqib ko'radiku tekshirib ana shunaqa sinamasi organizmingizni ammo lekin buni buni sezuvchanligi kimda oshiq bo'ladigan bo'lsa haddan tashqari u og'ridi deb qabul qiladi kimdadir normal bo'ladigan bo'lsa barcha faoliyatlari yaxshi ishlab turgan bo'lsa normal shaklda o'tkazib yuboradi lekin menstrual davrida og'riq qayerdan kelishini sizga tushuntiryapman yana va yana aytib o'taman miyadan signal bo'ladi menstruatsiya davrida o'sha sizni folikulalaringiz yetishganidan keyin folikulalarni o'zida tuxumdonni o'zida ko'krak bezini kattalashtiruvchi garmon ishlab chiqariladi ayollik garmoni estrogen ishlab chiqaradi sariq tanalari faliku... mana shu folikula yorilib ular haqida alohida mavzu qilganman sizlarga kim ko'rgan bo'lsa tushunadi avulyatsiya bo'lib chiqib ketganidan keyin uni oxirida qoladigan sariq tanachasi mana shu ko'krak bezini kattalashtiradigan mabodo avulyatsiya bo'ldi erta indin homilador bo'lsa o'sha organizm man успеть qilmay qolmay o'sha bolani bo'lg'usi go'dakka ko'krak bezlari yetilmay qolib ketmasin degan umidda har safar har oyda sizda menstruatsiya hayz xayis paytida qaysidir davrida avulyatsiya bo'lish jarayonida hamda avulyatsiya bo'lganidan keyin bir ikki kun ichida o'sha ko'krak bezlaringiz kattalashib oladi sababi organizmingiz homiladorlikka tayyormi homilador bo'lganda bolangizni emizishga ko'krak bezlaringiz kattalak yetarli darajada bo'la oladimi shuni tekshirib ko'rish uchun bo'ladi mutlaqo normal holat hisoblanadi demak normada kukray bezi nimalardan tashkil topganini ichkarida nima gap so'zlar bo'lishini bildingiz ana endi mana uzum bu uzumga o'xshab joylashgan bitta bezchalar bir nechta 15 tasi jamlanib bitta guruh guruh bo'lib 20-30 tasi bitta kukrayni hosil qiladi dedimu endi bitta bezni o'zini mana bunaqa oladigan bo'lsak olib qariydigan bo'lsak mana kattalashtirilgan shakli deb tasavvur qiling mana mana bu bezni mana bu bezni mana 5-6 tasi o'tiribdi o'tiribdiyu karta o'ynab ko'rdingizmi mana shuni bittasini olib kattalashtirib ko'rsatyapman men bu Ichida mana shunaqa oppoq toza bo'lgan xuddi sharsimon bo'ladi ana shu joylari machalkaga o'xshab sut ishlab chiqaradi ana endi ko'rib turganingizdek mana bu qizil qon tomir bulardan bir nechtasi bo'ladi-da, har bir mana shu bezchalarni siz yegan ozuqalardan mineral moddalarni olib kelib beradi mana bu qon tomir tasavvur qiladigan bo'lsak mana bu şey, mana bu qon tomir meni mana bu yerimdan keldi mana ko'krak bezingiz tushuntiradigan bu qilib aytyapman katta qon tomirdan shu qon tomir keldi keldida Oziqani sizni har biriga bir, bir nechta yuztalari bo'ladi mana bu mayda kapillarlarda. ozuqa modda bilan qarang vitaminlarni qon bilan kislorod olib kelib berdi bular ovqatlandida mana bu boyagi joyida ichkarida mana sut hosil qildi mana bu ana endi xuddi odamlarga o'xshab bularni to'qimalari ham chiqindi chiqaradi axlat chiqaradi siydiki chiqaradi endi moddalar almashuvida ortiqcha moddalar mana bu vena bo'lib orqaga qaytib ketadi mana vena qon tomiri mana qo'lingizda bo'ladigan shu bilan sekin chiqib ketadida jigarga boradi hamda buyrakka borib siydigingizga o'sha mana shu joydan kerakmas bo'lgan moddalar kimyoviy chiqib ketadi asosiy ko'rdingiz a qon tomiridan arteriyadan qon keldi ko'krakni qon bilan ta'minladi o'sha qonni ichidagidan kerakli sutni ishlab chiqardida undan keraksizlarini vena orqali chiqarib beryubordi xullas oddiy shaklda sizlarga tushuntirishga harakat qildim hamma ayollarni hamma qizlarni ko'kragini ishlash jarayoni mana shunaqa bo'lib turadi demak bulardan tashqari buni ichida limfa tugunlari bo'ladi ularni sizga tushuntirish shart emas limfa tugunlari ular immun jarayonida ishtirok etadi lekin asosiy jarayonlarni man sizga aytib o'tishga yoritib berishga harakat qilaman asosiy shaklini ko'rdingiz a tushundiniz endi savol tug'iladi qizlarni ko'krak bezlari qachon yetilishni boshlashi kerak odatda normada demak tushunyapsizlara ha? hamma tushunyaptimi normada qiz bolani ko'krak bezi xuddi novdaga o'xshab yetilishi sakkiz yoshdan boshlanib o'n uch yoshda shakllanib bo'lishi kerak deyarli ko'krak bo'lib chiqishi kerak o'g'il bolanikidan farq qilish kerak mana menda hozir ko'krak yo'q bo'lib turibdiku mana ko'krak borligi mana buni qo'ysam ko'rdingiz mana shu chiqishi bo'rtib ozgina buni uni ayollik belgilari boshlanishi normada qizaloqlaringiz sakkiz yoshidan boshlanishi kerak o'n yoshida o'n bir yoshida o'n uch yoshida boshlansa ham norma hisoblanadi sakkiz o'n uch tushundingiz a n no, kimlardir yaxshi yeb uchib yurgan avlod ajdodlari baquvvat to'mariz qizlar bo'ladigan bo'lsa yetti yoshidan ham yoki ya olti yarim yoshidan ham ko'krak bezlari chiqishni boshlashi mumkin shu joyda bitta narsani aytib o'taman ayollarni ko'krak bezi chaqaloqlik davridan ishlab ko'rishni boshlaydi demak siz chaqaloqli bo'ldingiz qizingiz bo'ldi ikkita o'g'ildan keyin orzu qilib kutgan qizingiz tug'ildi bir oylik yoki bir oylik bir yarim ikki oylik uch oylik xullas chaqaloq oldinizda qo'ligizda turibdi qiz lekin ko'kragidan nimadir ishlab chiqara boshladi bez ishlab chiqara boshladida süt, sutga o'xshash suyuqlik keldi chaqaloqku endi buni ko'pchilik tushunmasa deb aytib o'tmoqchiman yosh qizlarimiz opa singillarimiz qizli bo'lganida ko'krak bezidan qizlarini chaqaloqlarini suyuqlik ajralib chiqsa mutlaqo normal holat xalad. normal holatda chaqaloqlik davridan gipofiz degan miyadagi markaz ko'kragi o'sha qizga mansub bo'lgan ko'kragi ishlashni boshladimi boshlamadimi chaqaloqlik paytidan uni tekshirib ko'radi shundoq knopkani chiq qiladi специальный sutni yuboradi sutga o'xshash suyuqlikni o'sha chaqalog'ingizni kanallari ishlab turibdimi organizm o'zi tabiatni o'zi tekshirib ko'radi chaqalog'ingizda sut bezi bitta kattalashib oladida ichidan sutga o'xshash suyuqlik chiqadi bu normal holat mutlaqo xavotirga o'rin yo'q bundan tashqari chaqaloqlarizni qinidan jinsiy qinidan ajralma qonga o'xshagan qaysidir oylarida keyib olishi mumkin bu ham xuddi shu tarzda organizmizni tekshirish jarayoni bu degani normada yetilgan paytingizda aytaylik o'n ikki yosh yaş, o'n bir yoshdan menstrual sikl kelib hayizda qon chiqadiku o'sha hayiz bo'ladimi норmalnый bo'ladimi нормальны bo'lmaydimi shuni bilib olish uchun chaqaloqlik davridan bitta ikki uch marotaba chaqaloqni qinidan выdeleния kelib oladi bu ham yuqorida aytganimdek normal holat bachadonlari женский a'zolari ishlab turibdimi miya tekshirib oladi shunaqa murakkab yaratilganki ana endi mana bu ko'krakbezlari yetilishi odatda o'n yetti o'n sakkiz yoshiga kelib to'xtaydi bo'ldi shu shaklda ketmaydi normada yetiladi endi buni uni jussasiga uni gavdasiga qaragan holda yetishadi katta bo'lishi kichik bo'lishi tashqi omillar ichki omillar ta'siri natijasida bo'ladi shu sababdan agar sizlarga aytadigan bo'lsam katta e'tibor berishingiz kerak o'sha ba, balog'atlik yoshida qizlarimiz ayrim hollarda ko'krak bezlarini ushlab qo'yishi mumkin ularga yoqimli his tuyuladida ana shularni yoshligidan ularni miyasiga singdirishingiz kerak чтобы yoshlik davrida turmushga chiqmasdan oldin umuman ko'krak bezlariga gə, yechinganida gə, kiyinganida gə, ortiqcha teginmasligi kerak agar teginadigan bo'lsa bugungi mavjuddagi mastopatiya yoki bo'lmasam ko'krak saratonlariga olib keluvchi omil bo'lishi mumkin chunki turmushga chiqmasdan oldin qizlarni ko'kragiga nafaqat boshqani balki o'zini ham qo'llari tegmasligi kerak agar shu narsalar bo'ladigan bo'lsa ular bilmasdan kayf qilish uchun yoki qandaydir mazza qilish uchun o'ziga yo yigitiga ushlatib qo'yadigan bo'lsa kelgusida bularda ko'krak mana shu bezi bo'yicha muammolar yetib kelishi juda qoladi chunki organizm boshqarolmay qoladi qachon ular yetishdi qachon turmushga chiqdi qachon chiqmadi ana shu mana shu joylariga ham e'tibor bering har kuni qizlaringiz uyaladi o'shalarga aytib успеть qiling va qizlaringizni o'n yetti yoshigacha iloji bo'lsa o'n besh yoshigacha har oyda har olti oydan o'zlaringiz mana shu ko'krak bezlariga e'tibor berib turing kerakli darajada kattalashdimi yoki kattalashmadimi shu holida qolib ketdimi o'sha o'n bir yoshida xuddi o'g'il bolalarga o'xshagan splashnoy bo'lib turadigan davrida bu ikkilamchi mana yetish shu yetishmovchilik bo'ladi garmonal ikkilamchi qizlik belgilari chiqmay qoladi ularni o'sha paytda tezroq aniqlasangiz shu davrda kerakli vitamin minerallarni beradigan bo'lsangiz ko'krak bezlari o'z vaqtida rivojlanadi agar ko'krak bezlari o'z vaqtida rivojlanmayotganini siz bilmay qolsangiz bu bilan birgalikda ularni bachadoni ham rivojlanmay turganidan dalolat beradi bu детсkiy maтка degan kasallikni belgisi boshlang'ich belgilari qiz bolalar o'n yetti o'n besh yoshlarida ko'krak bezlari hali ham chiqmagan bo'lsa demak ularda ikkilamchi mana shunaqa jinsiy yetishmovchilik bo'lib turganidan dalolat beradi va darhol endokrinolog hamda ginekologga olib borib kerakli vitaminlarni berib kerak chunki kelgusida bular hozir manga yozib turgan juda yam orangizda ko'p bepushtlikni asosiy sababi afsuski detskiy matkani to'liq davosi chiqmagan hech bir dori mana shu detskiy matkani bu degani rivojlanmay qoldi qizlik davrida degani agar o'sha paytida o'sha bemorlarni ota onasi qizlarini mana shu kasallikka duchor bo'layotgan belgilarini cho'ta qizim bu yoqqa kel cho'ta то san o'n sakkiz yoki o'n to'qqiz yoshdasan hali turmushga chiqmading negadir ikkilamchi qizlik belgilaring chiqmayapti cho'ta o'g'il bolaga o'xshaysan yoki bo'lmasam ko'krak bezlaring cho'ta kichkina umuman sezilarli bo'lmadi qizim yaxshimisan deb sekin o'ziga olib borib garmonlarni tekshirtirib a mana shu erkaklik garmoni ko'p ekan qizimda yoki ayollik garmoni kam ekan deb sekin joyiga tushiruvchi dorilarni o'sha qizlik paytida qiladigan bo'lsangiz bu vaqt o'tib ketganidan keyin organizm pishib ketmasdan oldin harakat qilsangiz tezda o'zini tiklab oladi organizm bo'lmasa uni aldab suldab yolg'onchi ko'kragini yashirib turuvchi matolari bilan turmushga berib yuborsangiz ham kuyov bola azob chekadi bolalik bo'lmas mana shu bepushtlikni dardidan ham qizni o'zi psixiчeески ham moральны ham kech qolgan bo'lasiz demak balog'atlik yoshida qizlaringizni ayniqsa mana shu o'n bir o'n uch yoshlarida sakkiz o'n yoshlarida e'tibor berib turing har uch oydan olti oydan agar qizingiz sizdan uyaladigan bo'lsa onalari sekin uxlab yotganida e'tibor berib qarang qizlaringizni ko'krak bezi sekin chiqishni boshladimi demak sakkiz to'qqiz o'n o'n bir o'n ikki o'n uch yoshida уjе ko'kragi chiqib alohida o'g'il boladan farq qilishi kerak bo'ldi tushundingiz bu ham manimcha ko'p gapirib yubordim shularni gapirmasam bo'lmas edi endi normada normada mana bu ko'krak bezlari bir biridan deyarli bir ikki santimetr farq qilishi mumkin kattalarda katta ayolsiz siz ayollar hurmatli tomoshabinlar orangizda kimdir birov chiqib gapirishi mumkin bu erkak kishi bo'lib anaqa qilib o'tiribdi ayollarni женскiy kasalligi lekin barcha mana shu kitoblarni yozgan sizni ayol doktorlaringiz o'qiydigan kitoblar ham aytaylik alamaa professor yoki akademik barcha o'qiydigan ginekologik kitoblarni negizida professor erkak kishilar chunki erkak kishilar ayollarga qaraganda mana bu meditsinaga ko'proq sho'ng'ishni biladi shu sababdan ham to'g'ri qabul qiling oldiniga sizlarga moyak haqida erkaklarga gapirib bersam bu safar ayollarga chunki man doktorman doktor shifokor degani u jinsiy faoliyati bilan bog'liq bo'lmaydi qaysi kasbni yaxshi egasi bo'lsangiz odamlarga shu kasb orqali yaxshilik qilishga harakat qilish kerak demak man shu mana shu tushuntirib berishim xalqqa ma'qul kelmoqda ayollarimizga ayollik kasalliklarini ham tushuntirib beraveraman shuning uchun siqilmay ko'rasiz degan umiddaman agar orangizda haddan tashqari dinga berilganlar bo'lsa bu erkak irki... har safar mana shu tekshirib olinadi youtube man ko'ring obunachilar hamma tinglovchilar ko'rib turibdimi mani ha yoki yo'q deb yuboringlar davom qilib ketaman boshladim bo'lmasa kasallikni aytib berishni mani ko'rib turibsizlarmi ha dedi <laughs> hamma ko'rib turibdi ana endi mana bu ko'krak bezlari ayollarda yetilgan turmushga chiqqan yoki turmushga chiqmagan yetilgan ayol bu uch davrda o'zgarishi mumkin shaklini o'zgartiradi holatini o'zgartiradi xususiyatini o'zgartiradi boshqa davrlarda normada turishi kerak qimirlamasdan bu qanaqa davr birinchi davr xohlagan qizingizda yetilgan qizda hayz kelishni boshladimi hayzni ma'lum bir davrlarida yetti kundan ikki kungacha bo'lgan muddat davrida kattalik jihatdan hajmini o'zgartirib olishi mumkin bu norma bu birinchi o'zgarishi ko'krak bezlarini boya gapim bo'linib qoldi ikkita ko'krak bir biridan qaraganingizda farq qilishi mumkin maksimal farq ikki santimetrga buni o'lchab ko'rsangiz bo'ladi mana bu darafdan mana bu taraf mana bu tarafdan mana bu taraf ikkalasini o'lchab ko'rganingizda farq ikki santimetrgacha normal xuddi mana shu mani yuzimni bu tarafi bilan bu tarafichotki o'xshamas edi lekin ozgina bir ikki santimetr farq qilishi bu normal hisoblanganidek mana bu ko'krak bezlari ham normal hisoblanadi tushundingiza oldindan hozir ko'p joylarini jihatlarini tushuntirib o'taman uy sharoitida o'zingizni o'zingiz qanday mammografiya usulida tekshirish xuddi mammologga borganingizda mammolog sizni qanaqa tekshiradigan bo'lsa uy sharoitida o'zingizni o'zingiz tekshirsangiz ham bo'ladi hozir aytib o'taman demak birinchi holatda ko'krak bezlaringiz hayz davrida kattalashishi bu normal holat yoki qizlaringizni yoki turmush o'rtog'ingizni ayolingizni ko'krak bezi qaysi paytida kattalashadi og'riydi sezuvchanligi si oshadi bu normal holat mutlaqo keyingi holat bu homiladorlik davrida mana hozir man, man ko'rsatayotgan gazeta to ikkinchi razmerli ko'krak beziga to'g'ri keladigan bo'lsa bu homiladorlik davrida yoki uchinchi yoki to'rtinchi muhaybat bo'lib ketishi ham mumkin qarang bu shaklini o'zgartiryapti bu degani normal holatda u homiladorlikka tayyorlanyapti keyingi holat bu emizikli davrida bolani emizganligi natijasida ko'krak bezi shaklini o'zgartiradi bu ham mutlaqo normal holatlarga kiradi ana endi bundan tashqari bo'lgan holatlarda ko'krak bezlari o'zgarishlari mutlaqo kasallik belgilari hisoblanadi demak barchasini tushunib oldingiz oldin yuqorida aytib o'tgan ko'pchilik ma'lumotlar mana bu yerga kommentariyalarga yetib kelgan savollar nega menstrual siklda ko'krak bezi kattalashadi bularga ham javob berib o'tdim nega og'riq seziladi kattalashganda nega ushlaganda nima bo'ladi barchasini manimcha savollaringizga birin ketin xuddi temani boshidan oxirigacha gapiryapman lekin alohida ko'p odamlarni savollariga javob berishni javob berib turibman degan uddasidan chiqib turibdi degan umiddaman endi nega kattalashishi qaysi paytida o'sha avulyatsiya bo'lib garmonlar eslatib o'taman bularni ham tushundingiz emizikli davrida prolaktin hamda aksitatin garmoni ta'siri natijasida bular sut ishlab chiqarishga tayyorlanadi va sutni ishlab chiqarishni boshlaydi har safar bolani og'zi tekkanida mana shu joyga bolani aksitatin hamda prolaktin moddasi ishlab chiqariladi shu tarzda bitta narsani aytib o'taman bitta narsani bu jinsiy aloqa haddan tashqari haftasiga uch marotadan ko'p bo'ladigan bo'lsa va har safar jinsiy aloqada o'sha farzand ko'rish istagida yurganlar ko'p jinsiy aloqa qilib yuborsa prolaktin oshib ketadi chunki buni natijasida mana shu ko'krak bezlari haddan tashqari ushlashi yoki bo'lmasam o'ynalishi natijasida qonda xuddi man e, tekkan paytida og'iz bolaniki deb tushunadida siz barmoq bilan mana bunaqa qilib ushlasangiz ham organizm uchun prolaktin aksitatin ishlab chiqarishga undaydi mana buni mana bunaqa qilib ishlasangiz ushlasangiz jinsiy aloqa paytida qin torayadi buni sinab ko'rsangiz bo'ladi bu degani aksitatin ishlab chiqarildi degani va mana bu qattiq shaklga kelishi prolaktin qonga ishlab chiqarildi degani shu uchun ehtiyot bo'linglar farzand ko'rish istagida yursangiz maksimal darajada bir haftani ichida iloji boricha ikki marotabadan ko'p qilmanglar jinsiy aloqa sonini aytyopman ushlashni emas son jihatdan oshib ketsa ayolni tabiiy ravishda prolaktin hamda aksitatin qonda oshib ketadi bu esa ikkilamchi ravishda sizni bepushtlikka olib kelishi mumkin ana endi bu yana bir shaklda o'zgaradi klimiks davrida bu degani siz hayz ko'rishdan to'xtayapsiz katta ayol bo'lyapsiz endi klimiks davrida ko'krak bezlaringiz bir nechta o'zgarib oladida menopuzaa davriga o'tganingizdan keyin butunlay qondan qolganingizdan keyin garmon ishlab chiqarish to'xtaydi chunki har safar hayz kelganida ovulyatsiya bo'lib turganida garmon ishlab chiqarib ko'krak bezlaringizga turtki berayotgan siz endi hayz ko'rmay qo'ydingiz tuxumdoqlaringiz ishlamay qoldida garmon ishlab chiqarmadi ko'krak bezlaringiz ko'rinishini hamda oziqlanishini bir muncha yo'qotib qo'yadi mana shu joylariga ham qattiq ahamiyatni bering chunki hozir kelgusida aytib o'tadigan faoliyatlar ishlar sizni rakdan hamda mastopatiyadan saqlab turadi shu bilan birgalikda manimcha normal holatda ko'krak beziga kerakli bo'lgan tegishli savollaringizga javob oldingiz degan umiddaman bo'lmasam mastopatiya kasalligini boshladim endi hamma yaxshimi hamma tinglab turibdimi yaxshi mastopatiya diqqat ayollar mastopatiya so'ziga tushunchani bilib oling man bitta narsani bilishingizni xohlardim mana shu kanalimiz a'zolari mastopatiya degan so'zni bitta kasallik deb tushunmanglar mastopatiya ko'krak bezida o'zgarish bilan namoyon bo'luvchi besh oltita kasallikni jamlanma nomi tushunyapsizlarmi odamlar deganda de, ayolni ham erkakni ham qarini ham bolani ham tushunasiz to'g'rimi lekin bularni kontingenti alohidaku alohida kontingent to'g'rimi mu? bola mutlaqo boshqa narsa katta odam qari odam ayol kishi erkak kishi o'smirlar bular boshqa lekin hammasini jamlanma aytganingizda odamlar deysiz lekin ularni hayoti alohida alohida bir biriga o'xshamaydigan darajada bo'ladi mastopatiya kasalligi ham mana shu ko'krak bezida ichida sodir bo'ladigan deyarli barcha kasalliklarni rakdan boshqa rak oldi kasalliklarini mastopatiya deb aytiladi bu bitta kasallik emas negaligini hozir tushuntirib o'taman endi mastopatiya so'zini o'zi mastopatiya bu grekcha so'zdan olingan bo'lib masto ya'ni to'qima ko'krak bezini to'qimasi patiya stradaniya aziyat chekishi degani kasallik natijasida kasallik bo'lgan joyidagi ko'krakni normal to'qimalari aziyat chekishi bu mastopatiya u yerda kista bo'ladimi rak bo'ladimi yoki fibroz bo'ladimi adenoma bo'ladimi xullas qanaqa kasallik bo'ladigan bo'lsa shuni atrofidagi ko'krak to'qimalari aziyat chekkanligi uchun mastopatiya deyilgan ensfalopatiya degan so'zni eshitganmisiz ensfalopatiya ham xuddi miya to'qimasini aziyat chekishi qarang bir nechta kasalliklarni jamlab turibdi agar sizda miyada saraton bo'ladigan bo'lsa miya saratoni natijasida ensfalopatiya patiya so'zi keldi endi agar kista bo'ladigan bo'lsa kista natijasida ensfalopya keyin qon aylanish buziladi черепной bor ensefalopatiya deb diagnoz qo'yib yuboradi bu degani miya hujayralaringiz miya to'qimingiz aziyat chekishni boshladi mana shu kasallik natijasi bu yerda ham mastab manda mastopatiya bor ekan manda mastopatiya bor ekan manda mastopatiya bor edi degan xato tushuncha manda mastopatiyaga olib kelgan kista bor deng manda mastopatiyaga olib kelgan bor manda mastopatiyaga olib kelgan mana shunaqa bor deb aytilishi kerak lekin bitta mastopatiya manda bor edi degan u tashxisni konkret aytganiz yoritganingiz emas mastopatiyani turlari bor va u turlarini ham razmerlari bor hozir bilib olasiz endi oddiy qilib aytganda mana mastopatiyani birinchi turi ektaziya pritokov molochniy pritokov deb aytiladi ektaziya qarang ektaziya eshitmagansiz e ham даже bilmaysiz ham mana bu sut bezini mana shu ichidagi sutni ishlab chiqarib to mana bu so'rg'ichga olib kelib olib borib beradigan mana bu kanalni oddiy shakldagi shamollash yoki boshqa jarohat natijasida kengayishi ektaziya mlichnik protokov deb aytiladi ektaziya degani bu oddiy tilda kengaydi degani mana mana bitta mana sut yo'li mana sut yo'li agar shu mana sut yo'li kengaysa nimadir natijasida mana mana ektaziya mlichnik protokov sut bezini ishlab chiqarilgan sutni yuradigan kanalni ko'rinishi kengaydi degani mastopatiyani bir turi bo'lyapti qarang bu ham kasallik mastopatiyaga olib keldi yonidagi to'qimalar aziyat chekdi lekin kasallik mutlaqo boshqa tushundingiz a ana endi ikkinchi shakli ikkinchi shakli qarang birinchi boyagi o'zgarish bu ham mastopatiya bo'ldi birinchi oddiy kasallik og'riq bilan namoyon bo'ladi endi kista eshitganmisiz kista ko'kragimda kistam bor ekan eshitgansiz ha kistani tushuntirib o'taman adashtirmanglar kista bu mastopatiya guruh kasalliklarini bir guruhiga ichidagi kiradigan bitta kasalligi mana bu boyagi man sizga tushuntirgan oddiy bezcha sut bezi mana sut ishlab chiqaradigan mana bu dumaloq bittasini ko'rib turibsizku o'sha qanaqadir omillar natijasida shaklini o'zgartiradida uni ichi bo'shliq ediku o'sha bo'shliqqa suyuqlik hosil bo'lib qoladi mana yaqqol man sizga ko'rsatish uchun ajratib ko'rsataman mana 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 bu mana buni o'rnida tasavvur qiling kista hosil bo'ldi bu ham mastopatiyani kistoz turi mana kistozni mastopatiya deb ayt eshitgansizku mana mana kista hosil bo'ldi endi endi kista nima bu odatda bo'lgan normal bo'lgan mana bu bez kattalashib uni ichiga boshqa bo'lgan suyuqlik hosil bo'ldi mana bu agar buni olib ko'radigan bo'lsak kista mana mana tashqi qobig'iga ega rakmas kista mana bitta joyda turibdi chekkalari tü, çə, kistani silliqqina chotki granitsalari bor man oldim uni kistani agar olib qaraydigan bo'lsa ichini ochadigan bo'lsa ichidan nima chiqadi mana suv chiqadi mana ko'rdingizmi mana kista mana ichi bo'shliq kistani mana boyagi kistani ichidan hozir suv chiqdi ichini ochib qarasangiz bo'sh ekanda mana sharsimon hosila sharsimon hosila ichida suyuqligi bo'ladigan bo'lsa bu kista mana yaxshilab e'tibor berdingizmi odatda bo'ladigan normal mana shu bezchadan kichkinasidan o'zgarib ichida suyuqlik hosil bo'lib sharsimon bo'lib qoldida mana shu kista hosil bo'ldi o'sha joyda sizni ko'kragingizda kistа bor desa uzida ko'rganda qora shaklda granitsalari четкий ichi bo'shliq suv bilan to'la suv bormi demak bu kista hali ana endi ko'krak bezi kistasiga davosiga aytib o'taman operatsiya bo'lishi qachon muqarrar savol tug'iladi mana shu joyda sizlarda bitta agar kista bo'ladigan bo'lsa u ikki santimetrdan katta bo'lmaydigan bo'lsa uni uy sharoitida massaj hamda kerakli dorilar bilan davolashingiz mumkin agar ko'krak bezida kistani hajmi uch santimetr to'rt santimetr bo'ladigan bo'lsa hajm jihatdan ularni operatsiya qilish muqarrar bo'ladi operatsiya sakson foiz hollarda yaxshi hammasi zo'r четки o'tadi hech qanaqa qo'rqadigan joyi yo'q operatsiya qanday bo'ladi kistalarda oddiy shaklda mana shu ko'krak beziga shu aniqlangan joyiga og'riqsizlantiruvchi dorini qilib maxsus nignali shpritc bilan ichidagi suyuqligini so'ldirib olib ichiga boshqa bir bo'lgan moddani jo'natib hamda yoki bo'lmasam shu qobig'ini sogurib olishi mana shunday davoshi qo'llanishi mumkin kesmaydi kistada ja unaqa strashni bo'lmaydi kesib ochib qo'yib buni davolamaydi lekin bilib qo'ying ikki santimetrgacha bo'lgan kistalar uy sharoitida massajlar bilan fizioterapiya sizni ginekologingiz yozib beradigan dorilar bilan davolanishi mumkin lekin ikki santimetrdan katta bo'ladigani operatsiya yoki so'rdirib olishi punksiya qilishi muqarrar hisoblanadi ana endi oddiy yarim soatni ichida hal qilib beradi unga borsangiz mana shu jarroh sizni mammolog ham yoki bo'lmasam ginekolog ham ko'pchilik ishini ustasi yarim soatni ichida четкий qilib sizni davolab beradi ana endi savol tug'iladi mana shu joyda o'zi so'rilib ketadi homilador bo'lganimda ikki santimetrgacha bo'lsa so'rilib ketishi mumkin ikki santimetrdan kattasi so'rilmaydi chunki man sizlarga ko'rsatgan mana bu tashqi qobig'i ularda qalinlashib qolgan ka bo'ladi uspet qilgan bo'ladi qalin bo'lib ketadida a demak kista agar sizda ko'krak bezigizda ikki santimetrgacha bo'ladigan bo'lsa va u son jihatdan bitta maksimum ikkita bo'ladigan bo'lsa homiladorlikda so'rilib ketishi mumkin yoki uy sharoitida ikki santimetrdan kattalarni boshingizni og'ritib qimmat qimmat dorilarni qo'llab o'tirmang befoyda yaxshisi boringda punksiya qildirib nina bilan ichidagi suyuqligini so'rdirib ichini buychmaytirib davolatib tashlang oldirib tashlang kichkinagina kesadi endi savol ko'pchiligingiz yozgansizlar ko'krak beziga tig' tegmaslik kerak u bu kerak bo'lsa mana shu kasallikni davolamasangiz ko'krak rak saraton oldi kasalligini aytyapman man sizga bundan keyin hali yana bitta ikkita kasallik bo'ladida uchinchi to'rtinchisi rak bo'lib qolishi mumkin kerak bo'lsa rak bo'ladigan bo'lsa xuddi bolta bilan teng bo'lgan tig' bilan kesib olib tashlaydi ko'kragingizni shuning uchun buni borligida yo'qotish kerak ana endi lekin buni hozirda mana shu kasalliklarga olib keladigan omillarni ham sizga gapirib beraman demak ko'krak kistalariga taalluqli bo'lgan savollaringizga javob berib o'tadigan bo'lsam sakson foiz hollarda ikki santimetrgacha bo'lgan kistalar ko'krak bezida homiladorlik davrida so'rilib ketishi mumkin undan kattalari so'rilmaydi judayam kam hollarda so'rilishi mumkin keyingi savolingizda bitta odam yozgan vitaminlar mumkinmi mü? ko'krak bezi xohlagan kasalligingizda vitaminlar mumkin chunki u kattalashadimi kattalashmaydimi baribir taqdiri bir xil ikki santimetrdan katta bo'lsa olib tashlash kerak ana endi sizda sog'ol tug'iladi bir santimetrdan kichik bo'lsa yoki nol besh yoki bir yarim santimetr vitamin mumkinmi vitamin tanqisligidan boshqa bo'lgan jiddiy muammolarga uchragandan ko'ra oddiy hayotingizni boshqalarga o'xshab davom qilaverasiz jigar kasalliklari virusniy kasalliklar shunaqa mikrobli kasalliklarga chalinib qolmay desangiz hamda mana bu kasallik tezroq so'g'rilib ketsin desa qaytanga vitamin minerallar sizga kerak bo'ladi chunki buni so'rilib ketishida ham sizga bevosita moddalar almashuvida vitaminlar mutlaqo kerak hisoblanadi tushundingiz a ko'krak kistasiga bo'lgan savollaringizga javob berib o'tmoqdaman operatsiyani tushundingiz hammasini tushundingiz keyinchalik qanday savollar bo'lgan ko'krak kistasiga taalluqli bo'lgan savollaringizga shundoq kommentariyaga qarab yoi man aytmagan narsalar bo'ladigan bo'lsa yozib yuboring man qarab turaman kistani tushundingiz hosila kista sharsimon ichida suyuqligi bor davosi ikki santimetrgacha dori darmon bilan massaj qanaqa massajlar ketishini ham hozir aytib o'taman erni qo'li kerak bo'ladi va bitta mask kerak bo'ladi unga profilaktikasini ham aytib o'taman kistaga taalluqli savollaringizga manimcha javob topdingiz man komentariyani o'qiyapman kistaga taalluqli savollaringiz yo'q menstruatsiya kelishidan oldin ko'krak bezlaringiz og'rishi qarang man sizga ovulyatsiya degani bu tuxum hujayra yetilib yorildi agar urug'lanish bo'lmasa o'sha hayz bo'lib qon bo'lib chiqib ketadi demak как раз avulyatsiya paytlarida sariq tanacha ko'krak bezlarini kattalashishiga hamda og'rishiga olib keladi bu mutlaqo xavfsiz hisoblanadi chunki bu normal sharoit normal hodisa organizmda tushundingiza mutlaqo esingizdan chiqarib tashlang hayz qon kelgunga qadar bo'lgan davrda ko'krak bezlaringizda bir nechta kun og'riq bo'lishi bu yana qayta aytaman avulyatsiya bo'lib o'rnida qolgan sariq tanacha ko'krak bezlaringizni mobodo urug'lanib qolsa deb kattalashishiga hamda sut ishlab chiqarishga tayyor bo'lish uchun bir nechta garmonlarni ishlab chiqaradi bu garmonlar ko'krak bezini kattalashadi kattalashgan ko'krak bezni ichidagi to'qima ichidagi boyagi ko'rsatgan mana bu nerv to'qimasini siqib qo'yadi nerv asab tolasini shuni natijasiga sizda ko'krak kattalashib og'riq hosil bo'ladi har hamisha shunaqa bo'laveradi просто sizni og'riq sezishingiz yoki sezmasligingizga bog'liq qanaqa qabul qilishingiz oddiy mana shu gə, hozir sizga gapirib turganimni kimdir sekin eshitishi mumkin kimdir juda qattiq gapiryapti deyishi mumkin lekin bu sizni qanday qabul qilishingizga bog'liq tushundingizmi og'riq bo'lishi menstruatsiyadan oldin normal holat klimaks paytida ko'krak o'zgaradi обязательно klimaks paytida ko'krak o'zgaradi chunki klimaks davrida mana shu sizni normal ayollik garmonlaringiz miqdori pasayib ketadi ko'krak bezini boshqaradigan garmonlaringiz pasayishi natijasida ko'krakda moddalar almashuvi bir nechta pasayadi susayadi qarilik davriga o'tyapsiz o'sha uchun ham osilib qoladi i ichidagi пышность yo'qoladi to'qimalari bujmayadi u endi sut ishlab chiqarmaganligi uchun mana buni ichidagi to'mpayib turgan mana bu dumaloq dumaloq beshchalar endi kerak bo'lmas bo'lganidan keyin sekin orqaga qaytishni boshlaydi shuni natijasida sizni ko'krak bezingiz ham faqat teriga osilib osilib o'sha yosh o'tgandan keyin klimaksni shunaqa ta'siri bor keyingi qanaqa savolingizni ko'raychi hozir kistadan keyin boshqasiga o'taman turmush o'rtog'i safarda ularga hozir javob beraman adinoma, ketdik endi fibrozno fibroadnmatoz mastopatiya tanishmi shu holatlar tanish bo'lsa qani tanish deganlar bitta layk like bosingchi man ko'ray Фиброаденома, fibroadinoma fibroadinamatoz fibroznimastpatiya sizga shular ishlin. tanish bo'ladigan bo'lsa bular kistaga o'xshash boya man sizga aytdim mana bu kista boya kista hosilani ichida suv bor ediku ana endi fibroadinamatoz hamda fibrozn mastopatiya fibroadinoma kistadan qanaqa farq qiladi ko'rinish jihatdan mana bu tashqi muhitlari xuddi shunga o'xshagan silliq bo'ladi mana silliq bo'ladi lekin ichkarida mana bu kistada boyagi aytgan oddiy kista ko'krak kistasida suv bor bo'lgan bo'lsa endi bu safar mana mana bu qizil ko'rib turganingiz mana bu kistozno mastopatiya bu degani kista shaklda ammo lekin ichida suyuqlik yo'qdagi mana yo'q ichi to'la to'qima fidrin tolalari to'qqima boshqa kerak bo'siz bo'lgan mana qarang mana siqadigan bo'lsam qattiq mana ushlab ko'rsangiz ko'kragingizni shunaqa uhlasa qattiq nimadir hozir uy sharoitida tekshirishlarni aytaman bu ham rak oldi kasalligi ammo rak emas yaxshi sifatli o'sma hali bu emas ichida suyuqligi yo'q buni so'rib olib tashlab bo'lmaydi endi boya kistani shprи bilan so'rib olib tashlasa buni so'rib ololmaysiz buni davosiga endi ichkariga jo'natiladigan kriyonizatsiya deydigan maxsus terapiyasi bor dorini nigna orqali jo'natadida mana shu joyda to'qimani muzlatadigan ultra tovush yordamida yarim soatni ichida qilib biladigan odam bo'lsa ultra tovush bilan tekshirib o'tiradida mana bu joydan o'shani proyeksiyasi bo'yicha nigna bilan jo'natadi dorini o'sha dori mana bu mana buni ichida tirik to'qima bo'ladi buni ichida qon bilan ta'minlangan kapsulasi bor ichida liqqa to'la to'qima bo'ladi shuning uchun ham fibrozno fib mastopatiya deyiladi fibroadenoma deyiladi mana shu bez ichidagi to'qimalar liqqa to'la bo'ladi lekin bu endi boshqa bezlar kabi hajmi jihatdan katta bo'ladi va ular sut ishlab chiqarmaydi ular og'riq beradi ular kattalashadi kattalashadi vaqtida davolanmasa rakka olib kelishi mumkin bo'lgan kasallik hisoblanadi tushundingiz a demak yaxshilab esingizda qoling kissaga o'xshagan shaklga ega lekin ichi lo'qqa to'qima bilan to'la bo'ladi ichida bir oyda agar hajmi ikki barobar kattalashadigan bo'lsa tezroq operatsiya qilish kerak fibrozni fibrоad mastopatiya bularni hammasi ichi lo'qqa to'qima bilan to'la bo'lgan xosla. bir oy bu oyda o'zingizda qilib o'lchatdingiz yoki цифровая maммоgrafiya qildingiz o'lchatganingizdagi hajmi bir oy yoki ikki oyni ichida maksimum ikki oyni ichida ikki barobar hajmga kattalashsa oldingi oy ikki santimetr yoki bir yarim santimetr edi bir oydan keyin ikki yarim uch santimetr bo'lib ketdimi buni o'sha ikki barobar kattalashganini sezganingizdan oldirib tashlashingiz kerak yoki kranizatsiya qilishingiz kerak bu degani boya aytganimdek maxsus ichiga yuboriladigan suyuqligi bor buni ichiga teshib yuboradi uzi bilan ko'rib o'tirib maxsus ustasi bo'ladigan bo'lsa endi o'sha yuborgani ichidagi to'qima hujayralarni nekrozga uchratib o'ldiradi ana endi bu o'smaydida sekin olti oyni ichida yoki bir yilni ichida organizm so'rib tashlaydi agar so'rib tashlaolmasa shu joyidan kichik razyez qilinadida buni ham olib tashlanadi davo taqdiri shu bilan hal bo'ladi tushundingiz a bu umuman bir santimetrla ham so'rilmaydi liqqa to'la adinamioz fibroz fibroznin mastopatia kistodan farqi ichi to'la suv bo'lmaydi bu so'rilmaydi bu muhimi kattalashmasa bo'ldi vitamin minerallar hamma narsa oldingi hayotingizdak mumkin uni yesangiz ham yemasangiz ham kattalashaman desa kattalashib ketadi tushundiz a ha? oldingi hayotda yashayverasiz agar sizni o'zingizni xohishingiz bilan bir santimetr yok bir yarim santimetr bo'ladigan bo'lsa og'riqlar noxushliklarni sezaveradigan bo'lsangiz sekin borib oldirib tashlayverasiz hozir barchasini qanaqa usulda diagnostika qilishini ham tushuntirib o'taman sizlarga demak fibrozni fibrozniast bir santimetrgacha bo'lgan bo'lsa uni kutib turasiz paka massaj uy sharoitida davo choralarini qo'yishga harakat lekin bu sovurilmaydi olib tashlash kerak kistadan farqini ham tushundingiz davolash taktikasi ikkita turda bittasi dori yuborib muzlatish ikkinchisi прямой kesib olib tashlash mani taklifim kichik razrez qilib kesib olib tashlagan ma'qul ushlasa qo'l tekkizganingizda og'riq bo'ladi hosila shaklda hozir quyida aytib o'taman uy sharoitida ko'krak bezlaringizni tekshirganingizda qo'lingizga iladi kistadan farqi shunaqa kistani ushlaganingizda u sezilmasligi mumkin faqat uzi ko'rigida yoki rentgen yoki boshqa ko'riklarda seziladi lekin bu fibrooz yoki fibrozni kistozni mastopatiya hammasi qo'lingizga iladi bular chunki ichida qattiq to'qimasi bor shartsimon yoqqol uni granitsalari bor o'zida ko'rganingizda rak emas rak oldingi holati tushundingiz a demak bunga tegishli savollaringiz bormi qani man ko'ray komentariyalarni сразу ko'rib turay может men gapirmagan mana shu temaga taalluqli savollaringiz bo'lsa eshiting eshiting mana bu kasalliklarni barchasida hozir belgilarini aytib o'taman belgilari bir biriga o'xshash o'n o'n beshta belgilari bor mana shu mastopatiya turiga kiruvchi hozir bitta kasallikka bitta belgisi desa siz chalg'ib ketasiz hammasini mana shunaqa bo'lganda siz yana bitta tekshiruvni o'tkazishga majbursiz degan belgilarni aytib o'taman tushundingiz a e? endi endi keyingi holat birinchi kistani фroz adenomatoz hammasini farqini aytdim sizga oddiy kistada suyuqliki bor fibrodnoma yoki fibroadinmatoz ichida liqqa to'qima bo'ladi dedim ana endi uni ham davolamaysiz undan keyin fibroskleroz degan kasallik kelib chiqadi mana boyagi mana bu fibro yoki kista man bu gönbosa, mana bu granitsalari yaqqol tekis bo'ladigan bo'lsa mana qobiqqa ega bo'ladigan bo'lsa yoniga fibrosloz keldi mana qarang fibrosklerozga e'tibor berib qarang yaqqol granitsa yo'q deyarli bir qadam rakka bir qadam qolib qoldi bunda Xolagan tarafiga o'sib ketadi katta bo'ladi ularga qaraganda og'riqliroq kuchliroq bo'lishi ham mumkin I qo'lga yoqqol endi sezilmasligi ham mumkin chunki diffuz tarqoq shaklga joylashib ketdi uni tarkibida har xil kolsinantlar xohlagan allam balolar bo'lishi mumkinda buxohlagan uni tarkibida qon bo'lishi ham mumkin suyuqlik yoki bo'lmasa xullas liqqa to'la xohlagan tarafiga o'sib ketgan bir hosila bo'lib qoladi mana fibroskleroz fibrrozib mana bu kista bilan mastopatiya bilanmatyb yaqqol granitsalarga ega fibrolrozda granitsa chegaralari yo'q xohlagan joyiga ketaveradi mana bunaqa qilib farqi shunda olib tashlanishi muqarrar bo'lgan aniqlandimi tezroq oldirib tashlagan ma'qul uni chunki o'ylanib o'tirmaysiz undan keyin mana qarang mana bir chekkadan hammasini mana kista ichida suyuqligi bor oddiy kasallik nina bilan olib tashlasa bo'ladi endi fibradinoma yoki kistoz fibrodyoki ichi to'la liqqa mana buni endi so'rilib endibu bu bundan keyin fibroskleroz mana bu granitsa siz xohlagan tarafiga ketadigan yaxshi sifatli o'simta bundan keyin mana rak ko'krak saratoni qarang boshida oddiygina mana bu мличный протоkda kengayish bo'ldi sekingina boshida mana bu sutni olib boradigan kanalda kengayish bo'ldi u kistaga aylandi kistani ichi liqqa to'qimi bilan to'ldi sezmay qolasizda hozir holatlarda aniqlash mumkin diagnostikani aytaman keyin mana bu qarang fibr ichilliqqa to'la endi suvi yo'q mana bunda suv bor edi kista ki boya suvini chiqardik mana bu endi fib xohlagan -e tarafi o'sib ketmoqda faqatgina mana bu endi keyin rakka aylandi mana rakni ko'rsatib qo'yib qo'yibman chiridi hujayralar ketdi xohlagan tarafi уже sizga og'riqlar xohlagan tarafiga ko'krak bezlari o'zgarishlari boshlandi tushundingizmi rak oldi kasalliklari deb mana shularni aytadi katta ahamiyatga ega bo'lgan endi bulardan tashqari homiladorlik davrida yoki imzikli davrida oddiy bo'lgan bir infeksion negizda yotgan kasalliklar bor abtsis hamda mastit degan mastit mana bu to'qimani o'zini hujayralarni o'zini vaqtinchalik infeksiya bilan yallig'lanishi absis mana shu yallig'langan joyga yiring to'planishi mana qarang mana bu apsis deb tasavvur qiladigan bo'lsangiz mana shuni oldim mana shuni ichida mana yiringi bor A man a sez, mana chiqarib ko'radigan bo'lsangiz yiringi bor bu bitta огран mana shu kapsulasi bor yiringini sekin chiqarib tashlab antibiotik oladigan bo'lsangiz bir haftani ichida massid ham aptesa ham joyiga tushib ha. ketadi lekin mana bular juda проблемныy kasalliklar так ana endi uy sharoitida ko'krak bezlarigizni osmotrga keldik tushunyapsizlarmi sizda ko'krak saratoni oldingi kasalliklari bormi yoki ko'krak saratoniga shubha qiladigan holatlar bormi ana shularni uy sharoitida aniqlash uchun birinchi navbatda oddiy har ikki oydan har uch oydan siz o'ziz hech kim yo'q joyda oynaga shunday qarab birinchi navbatda ko'krakni ko'rinishlariga e'tibor berishingiz kerak diqqat man ko'krak bezlarini uy sharoitida o'ziz o'zizga xuddi mammologga borib ko'rikdan o'tgani kabi o'zingizni ko'rik qiladigan sharoitlarni aytmoqchiman birinchi navbatda ko'krakbiezlariz o'zingizda bo'ladimi opangizda singlingizda yoki bo'ladimi qizlaringizda har uch oydan ikki oydan e'tibor berib yaxshilab oynaga qarab solishtiring bir birini solishtirganda hajm jihatdan birinchi navbatda ko'ring ana endi rangi teringizni xususiyatlariga e'tibor bering birinchi navbatda mana bu haddan tashqari qaysidir qismida kattalashish bo'lsa yoki qaysidir qismi bujmayish bo'lsa demak sizda de, yuqorida aytgan rak oldi yoki rak kasalliklari ehtimoli bor bo'lgan shubha uyg'onishi kerak birinchi navbatda hajm jihatdan og'riq bu belgi emas og'riq hajm yoki mana bu terini o'zgarishi aytaylik kommentariyada bir ikkitangiz yozgansiz rangi o'zgardi ko'kragimni bir tarafini mana shu tarafida qaysidir qoramtir o'zgardi tusga yoki qizg'imtir bo'ldi og'riq bo'lmaydi sal qattig'i ham bor bu sizda ko'krak saratonidan oldingi yuqorida aytgan mastopatiyani qaysidir turi bo'lishi mumkin shu sababdan обязательно siz цифровая mammografiya o'tkazishingiz kerak yoki uziga tushishingiz kerak oddiy bo'lgan tekshiruv usuli demak shakl rang hamda endi siz ushlab ko'rasiz uni oddiy shaklda ko'krak bezlaringizni har tarafdan ushlab ko'rganingizda sizga umuman hosila ilmasligi kerak ko'krak bezlarida qandaydir qo'lingizga hosila iladigan bo'lsa xohlang turib o'lchab ko'ring bir birini solishtirib ikkalasini teng shaklda ushlab ko'ring shunda bilasiz xohlang buyog'iga ushlab ko'ring ko'krak bezini ushlaganingizda qo'lingizda boyagiday aytadigan qandaydir qattiq jismga xoh limfa tugun bo'ladimi xoh o'zidagi qattiq hosilaga qo'lingiz iladigan bo'lsa siz o'sha kunyo yoki keyingi kun ertalab обязательно ultra tovushka yoki mammograf qilishingizga to'g'ri keladi может shunaqa kasallik boshlanayotgandir deb qanchalik erta aniqlasangiz shunchalik sizni samaraga erishishingiz muvaffaqiyatli bo'ladi tushundigiza endi rangli xususiyatlariga yaxshilab e'tibor berdingiz bundan tashqari siz tipka turgan holda mana shu ko'krak bezlaringizga yaqin borib oynaga qaraydigan bo'lsangiz qayerda bir yoki ikki santimetr kvadratda bitta sekreti bor o'sha rak oldi kasalliklari ichkaridan bo'layotganini bilish uchun apelsin yoki mandarinni po'stlog'iga o'xshagan holda terini qaysidir qismi o'zgaradi xususiyati tushunyapsizmi apelsin va mandarinni yaqindan qaraydigan bo'lsangiz bir kajurasi boshqacha bo'lgan shakldaku tiniq emas silliq emas xuddi shu shaklda qaysidir ko'krak bezingizni qaysidir qismida faqat mana bu ariola hamda so'rg'ichdan boshqa bo'lgan mana bu teri shakllarida rangi hamda ko'rinishi apelsinga o'xshagan bo'ladi sariq bo'lmaydi g'adir budir bo'ladi tushundingizmi bu ham sizni darhol shifokorga borishingizdan dalolat beradi самый главный shu joyga ham e'tibor bering demak azizlar yana qaytadan aytib o'taman ko'krak oldi saraton maa ko'krak saratonni kasalliklarini belgilari bu faqat og'riq emas самый главный sizda hosila rang hamda hajm asosiy mana bu so'rg'ichlarga ham e'tibor berib turing so'rg'ichlar qaysidir biri mana bu ko'krakka qaraganda qaysidir biri oldinga chiqadigan bo'lsa mana oldinga chiqib qoldi narigi ko'kragingizga qaraganda yoki bo'lmasam ichkariga kirib ketdi ichkariga kirdi mana qarang bu ko'kragingizni so'rg'ichi bu ko'kragingizdan farq qila boshladi demak немедленно siz mammograf qilishingiz kerak bu degani цифровой mammografiya degani rangli rentgen borasizda o'sha rentgenga o'xshagan suratga oladigan chastniylarda tiqilib yotibdi o'shani tekshirib yuborganingiz ma'qul chunki bu so'rg'ichni o'zgarishi ham ko'krak saratonini boshlang'ich belgilaridan hisoblanadi demak buni ham основной qabul qildingiz a terini apelsinga o'xshab g'adr gbudir bo'lishi hajm jihatdan qaysidir birida o'zgarish kattaligi yoki kichrayib ketishi va so'rg'ishni ichkariga yoki tashqariga chiqa boshlashi bular ham rak kasalligiga shubha qiladigan belgilar hisoblanadi так albatta ajralmalar siz homilador emassiz emizikli emassiz lekin sizda sekin ko'kragingizni ikkalasini birdaniga ushlab tubidan boshlab mana bunaqa qilib siqadigan bo'lsangiz og'ritmasdan sekin siqadigan bo'lsangiz oq sutga o'xshagan ajralma chiqsa bu ham ko'krak saratonini oldindan keladigan kasalligi xohlagan tepada aytgan mastopatiya guruh turiga kiruvchi kasallik bo'lishi mumkin bular ham og'riqsiz namoyon bo'ladigan shakllari bor shuning uchun man alohida og'riqqa urg'u berayotganim yo'q qarang hajm ko'rinish terini xususiyati so'rg'ichni xususiyati hamda uni sekin siqqaningizda aytaylik haftada bir marotaba sekin tekin tubidan olib ikkalasini birdaniga shu oldinga qaratib siqib ko'rsangiz hech nima chiqmasa demak xavotirga orin yo'q ko'krak bezingiz ko'rinishida ham farq qilayotgani yo'q so'rg'ishlari ham o'zgarmadi и тем hech qanday hosila chiqmadi emizikli davrdan homiladorlik davridan boshqa hollarda ko'krak bezingizda qanaqadir hosila oqma ajralma oqib chiqadigan bo'lsa обязательный chuqur tekshiruvdan o'tishingiz kerak bu ham birinchi ilk belgilaridan hisoblanadi demak og'riqlarga keladigan bo'lsa hayzdan tashqari holatlarda og'riq bo'lishi bu ham fibrozni kistozni mastopatiya yoki kista borligidan dalolat beradi bunda hajmda o'zgarish shart emas sizni hayzingiz kelmadi ko'kragingizda og'riq bor bu ham tekshiruvdan o'tishingizga sabab bo'ladi xullas youtube har zamondan tekshirib turadi azizlar mani savolimga javob bermadingiz millionlab savollar javob topilib turibdi sizniki ham javob topiladi javob ololmagan bo'lsangiz qanaqa savol kommentariyaga yozib qoldiring shuncha gapiryapman asrasin rak kasalligidan birinchi navbatda o'zinizni o'zingizni asrashingiz kerak man turtki bo'lyapman sizga yordamlashyapman qayta aytib o'taman belgilarini hayzdan davrda hayz hayz kelish qon kelishdan oldingi davrdagi og'riq normal hayz bilan aloqasi bo'lmagan og'riq homiladorlik hamda emizikli bo'lmagan paytlarda ajralma ichidan oqib chiqishi qaang rakni belgisi deyapman rak deayotganim yo'q может rak bo'lishi mumkin so'rg'ichlarni o'zgarishi oldingi yoki ichkariga kirishi ko'krak bezini bir biridan farq qilib qolishi yoki bo'lmasam qaysidir chekkasidan ushlaganingizda qattiq jism og'rimasa ham ushlaganingizda qo'lingizga ilishi ana shu самый главный основной sizda belgilari ko'krak saratoni manda bor deb xavotir oladigan emas manda ko'krak saraton kasalligi yo'qmikan deb borib tekshiruvdan o'tishingizga majbur qiladigan belgilar shular belgilari ana endi tekshiruvlarga kiradigan bo'lsak qaysi tekshiruvlar birinchi tekshiruv instrumental tekshiruvlar birinchi uyizda o'zingizni o'zingiz tekshirib ko'rdingiz hech qanaqa instrument apparat ishlatmasdan hammasi joyida man aytgan belgilaram hech qaysi biri sizda yo'q bo'ladigan bo'lsa borib tekshirishingizga hojat yo'q chunki oilaviy shifokoringiz grafik bo'yicha har yili 1 yoki 2 marotaba sizni dispanser nazoratida chaqirib beсплатный tekshirishga majbur yozib qo'ygan bo'ladi agarda qaysidir oilaviy shifokorni uchastkasidan 2-chi, 3-chi, 4-chi darajadagi ko'krak saratoni aniqlansa u shifokor ma'muriy hamda ijtimoiy javobgarlikka tortiladi jinoiy emas unga shтtraf uriladi hamda ayrim sizni kasalliklaringizni mana shu saratonga taalluqli bo'lgan kasalliklaringizni xarajatini u qoplashiga to'g'ri keladi chunki oilaviy shifokorlar qo'lida to'rt beshta hamshirasi bo'ladi har olti oydan yoki bir yildan mana shu uchastkadagi barcha barcha ayollarni dispanser guruhi nazoratida pa графику grafik bo'yicha sizni chaqirib bepul ko'rikdan o'tkazish kerak ko'kragingizni ushlab ko'radi va uzi qiladi bundan tashqari mammografiya qiladi бесплатны oilaviy shifokorigiz chaqirtiradi har yilda bir marotaba ammo ikki yilga cho'zilib ketmasligi kerak agar sizda ko'krak saraton bezi не дай бог ikkinchi yoki uchinchi darajasida stadiyasida aniqlansa bu birinchi navbatda ana shu oilaviy poliklinikagizni glav minus hamda shifokoringizga и sizni hamshirangizga shuning uchun ham katta e'tibor beradigan kasalliklardan biri hisoblanadi demak birinchi navbatda siz o'zingizni o'zingiz tekshirib turishingiz ikkinchidan oilaviy shifokoriz sizni bepul ko'rikka chaqirib turishi ana endi instrumental apparat bilan qaysi tekshiruvlardan o'tish kerak eng oddiy samarali arzon usullari o'zigiz hech kimga yolvorib o'tirmasdan yigirma o'ttiz ming so'm puliniz chiqsa chiqsin olti oyda yoki uch oyda bir marotaba ko'kragingizni uzi qildirib turasiz ультразвуковой исследование yoki ultra tovush tekshiruvi bu ham yuqorida aytilganlari lekin sizga mastopatiya deb diagnoz qo'yib bea размерlariga e'tibor bering turiga e'tibor bering chunki manda mastopatiya bor ekan deb bu lavhani ko'rganidan keyin gapiradigan odam ikkichi chunki bunaqa tashxis yo'q manda fibroznimastopatiya bor ekan yoki bo'lmasa manda ko'krak bezida kista bor ekan mastopatiyani bir turi yoki manda mana shu iboz bor ekan yoki fibroadnoma bor ekan deb gapirishingiz kerak chunki mastopatiya degan bu oddiy aytganimda odamlar bor ekan manda deganingiz bo'ladi kasallikka aniq urg'u berishingiz kerak manda falon falon santimetrli yoki falon millimetr millimetr santimetr bir biridan farq qiladi kilogramm debormang millilitr litr deyubormang demak qanchalik siz kimgadir murojaat qilishingizdan oldin yoki manga savol yozishingizdan oldin kommentariyalarga manda mastopatiya bor ekan doktor yordam bering degan so'zingiz o'tmaydi manda mastopatiya guruh kasalliklaridan kistani falon razmerda bor ekan falon sonda desangiz o'sha uzida sizga shunaqa bir yozib berish kerak hozir juda yam muhim uzichilar hammasi yaxshilab kompyuter shaklida chiqarib yozib berish kerak qo'l bilan mana bunaqa nb otib yuborib pulingizni olib qolgani bo'lmaydi chunki bitta so'zni o'zgarib ketishi kasallikni davosini o'zgartirib sizga zarar berishi mumkin ikki ming o'n olti yoki ikki ming o'n yettinchi yilda chilonzorda bir oiladan uchta qiz uchta bola nobud bo'lganini sababi shifokor shunaqa shunaqa yozib bergan aptekchi ham gijjaga degan oddiy dorini o'rniga yurakka dorini berib yuborgan ota ona ichirib qo'ygan bilmasdan endi sizga ham hozirda analiz topshirasizmi yoki bo'lmasam uzi qildirasizmi iloji boricha siz agar pulga qilayotgan bo'lsangiz ham poliklinika qilayotgan bo'lsa ham raqamli shaklda yozib berishini kompyuter печатный variantida yozib berishini talab qilishingiz kerak chunki soliq bilan muammosi juda judayam bevosita bog'liq ikkinchi sizni davolovchi shifokoringiz buni o'qiy olmasligi mumkin shuning uchun xatoliklar o'tkazmaslik uchun talab qilishingiz kerak печать qo'yib berish kerak gijja topdimi qaysi shifokor yoki qaysi laborant nomini familiyasini gijjani turini sizga tushuntirib yozib bergan gapini oldin sizga tushuntirish kerak keyin tushunarli tilda kompyuter variantda boshqasini yirtib otiboi yuziga otadigan hozir bo'lmaydi unaqa variantlari ketdi hozir sizda bir varaqqa bir uzi qilib oddiy diagnozini yozib berib beram xato bu ko'krak bezingizni uzunasiga eniga qalinligi qancha hammasini yozish kerak matkami matkani bachadonni uzunligi va uni tuxumdonlari yonidagi uni qalinligi uni uzunasi barchasi yozilishi kerak chunki bu sizni sog'lig'ingiz bilan bevosita bog'liq u'zicha sizga tashxis qo'yib berisi haqqi yo'q oddiy endometrit deord bu xato uni xato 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 u endometrit deb tashxis qo'yishga haqqi yo'q u oldin hamma ko'rgan narsalarini yozib berishi kerak bir nechta qog'ozga bir protokol qilib kompyuter variantda yozganidan keyin ismi familiyasi печатini shtampini qo'yish kerak tushundiniza mobodo nimadir bo'ladigan bo'lsa u ayyor bo'ladigan bo'lsa хитрый bo'ladigan bo'lsa u пеcчать qo'ymaydi u ismi familiyasini yozmasdan oddiy qo'lni qo'yib yuoradi любой время nimadir o'zgarish bo'lsa u o'zidan sarhid qilish uchun shunaqa ayyor узиlarni yoniga bormang shunaqa laborantlar tekshiradigan bo'lsa bu nima deb so'rang sizga oddiy retseptni doktor yozib mana shuni iching deb kasallik bilan davolash uchun yozsa aptekachi bilan siz uni o'qiy olmasdan dorini nomini turadigan bo'lmasligingiz kerak birinchidagi dorini tushunarli tilda manga o'qing deyishingiz kerak ikkinchi dori o'qing deyishingiz kerak bo'lmasa kompyuter variantda yozib berish kerak mutlaqo zid qonun qoidalariga agarda siz bemor birinchi navbatda vrachni yozgan tashxisini yozgan dorisini tushunib olishi uchun oldida o'tirib tushuntirish kerak vrach sizga yozib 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 qo'lingizga otib bor deb aptekachi tushuntiradi degani ham noto'g'ri aptekachi bu sizga tushuntiradigan odam emas sizga tushuntiradigan mana shu retseptni yozgan odam sizga retsept yozib bersayu siz ovora bo'lib keyingi vrachdan mana bu nima yozilgan o'qib berishingiz mutlaqo xato talab qilishingiz kerak mana buni nima yozganingizni doktor janob tushuntirib yuboring manga deyishingiz kerak чтобы buni yozganini o'zi bo'yniga olsin xullas mavzudan ozgina chekkaga chiqib ketdi ammo kerakli bo'lgan informatsiyalar birinchi eng in yaxshi ko'krak saratonini oldindagi kasalliklarni ultra tovushda tekshirish ikkinchisi rentgen nurlari orqali tekshirish bu raqamli mammografiya deb aytiladi цифровая mammografiya maxsus klinikalarda yoki bo'lmasam maxsus mana shu oilaviy profilni poliklinikalarda bo'lishi mumkin agar uzi topilmasa maxsus rentgen qildirasiz unda ham yaxshiroq aniqlanadi duktografiya degani bor man, mana bu boyagi aytgan eng birinchi rakni oldidan kistani oldidan ham o'zgarish bo'lgan kasallik boru o'shani aniqlash uchun erta duktografiya maxsus suyuqlikni ko'krak bezingizga jo'natib tekshiradigan tekshiruvi duktografiya bunaqa tekshiruvlarni man bilmadim qilasizmi yoki qilmaysizmi ko'pchiligingiz to yotib qolganingizcha ko'kragingizni osilib bir tarafidan qizarib rangi o'zgarib chirishi boshlaganingizda borib tekshirib emrt qildirdim man mana bu zo'r ish qilganday bo'lib yurganingizni foydasi yo'q rak kasalligini qancha erta aniqlasangiz shuncha adıq... oddiy hy imkoningiz bo'ladi oxirlarida aniqlatib mana hech kim davololmayapti manga hech kim tashxis qo'yolmayapti deganingiz foydasi yo'q endi savollarga kelamiz birinchi navbatda bu o'zgarishlar umuman ko'krak bezidagi saraton yoki mastopatiya kista adenoma, ko'krak kasalliklariga umuman qanaqa vaziyatlar olib kelinadi degan savollaringizga yaxshilab e'tibor berib o'tiring sizda agar shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa sizda ko'krak bezi bilan muammo uchrashi muqarrar hisoblanadi birinchi sizda normadan vazningiz oshiq yoki kam mana vaznim qanaqa ekan deb bilishingiz uchun man sizga oddiy bitta variantini aytaman katta yoshda kichik yoshda bo'lsangiz ham agarda siz vazningizni normadaligini bilishingiz uchun aytaylik biru yetmish bo'lsangiz siz yetmish kilogramm mana bu bir metrini olib tashlaysiz yetmish kilogrammdan minus besh kilogrammi bu minimal plyus besh kilogrammi maksimal sizni vazningiz biru yetmish ayol agar 65 kg bo'ladigan bo'lsa ideal agar 70 bo'lsa ozgina semizroq 75 bo'lsa maksimal norma Tushundingiz? agar 160 bo'ladigan bo'lsa yaxshilab e'tibor bering siz ayolsiz xohlagan yoshdasiz maksimal sizga og'ir vazn 5 plyus qo'yasiz 1 metrni olib qarang 160 bo'lsa 60 norma ideal 55 ozgina ozg'in ammo norma plyus besh qo'shadigan bo'lsangiz 65 maksimal semizligingiz shundan o'zgardingizmi siz semiz hisoblanasiz yoki ozg'in agar sizning bo'yingiz 1.80 bo'ladigan bo'lsa qarang saksoni bu maksimal normaz minus 5 qilsangiz ideal agar plyus besh qilsangiz maksimal semizligingiz shundan ortiq semirmasligingiz kerak 1.80 bo'yli ayolsiz 85 kg siz, bu maksimal semizlik shundan o'tadigan bo'lsangiz sizda mastopatiya kelib chiqish omili yuqori bo'ladi yoki saraton tushundingiz agar sizda minus o'n kilogram bo'ladigan bo'lsa aytaylik bir yuz saksonsizda oltmish yoki oltmish besh siz ozg'insiz degani agar ellik besh ellik kilolarga tushib qoladigan bo'lsangiz bu ham sizda mastopatiya turiga kiruvchi kasalliklarni olib kelishi mumkin demak birinchi omil bu haddan tashqari ozg'inlik yoki haddan tashqari semizlik ko'krak bezi muammolariga olib kelishi muqarrar hisoblanadi ikkinchisi bu agar siz o'n o'n sakkiz yoshlaringizda dori bo'y o'stiruvchi dorilarni qo'llasangiz tushundigiza qizlaringizga o'n o'n sakkiz yoshlarida bo'y o'stiruvchi qandaydir sinalmagan dorilarni bersangiz u kelgusida ko'krak bezi saratoniga chalinish ehtimoli oshib ketadi man sabablarini aytyapman yaxshilab e'tibor bering endi birinchi tug'ruqqacha bo'lgan davrda spirtli aroli ichimliklarni ichadigan bo'lsangiz siz hali tug'magansiz spirtli ichimliklar ichadigan bo'lsangiz mastopatiya undan keyin ko'krak saratoniga uchrashingiz ehtimoli oshib qoladi bu ham sababi hisoblanadi endi turmushga chiqmasdan turib oynaga qarab ko'krak bezini ushlab kayf qiladigan qizlar gormonal o'zgarishga uchrab keyinchalik mastopatiya turlariga kista yoki qandaydir muammo bilan rakka olib borish ehtimoli yuqori tushundingiz a turmushga chiqmasdan turib ko'krak bezini oynaga qarab o'ynaydigan qizlar bo'ladi shunaqa qizlar ehtiyot bo'lasizlar garmon olib keladi balog'atlik yoshida qizlaringiz haddan tashqari semizlik bundan tashqari 19-23 yoshlaringizda mana shu zo'r yetilgan paytingizda siz turmushga chiqmasangiz eslatib o'taman asosiy самый главный ko'krak saratoniga olib boradigan vaziyatlar diqqat quloqingizga quyib oling siz zo'r turmushga chiqadigan vaziyatingizni o'tkazib yuborsangiz turmushga chiqadigan vaziyatingizni o'zgartirib yuborishingiz bu normal holatda 19 hamda 23 yoshdagi ayollar eng zo'r davri yigirma besh yigirma olti yigirma yettiga iloji boricha o'tkazib yubormasligingiz kerak turmushga beriladigan payt tug'adigan paytingiz vaqtida turmushga chiqmaslik ko'krak saratoniga olib keladigan omil bo'lib turibdi deb gapiryapman tushundingiz qizlaringizni iloji boricha o'n to'qqiz yoshdan erta emas hamda yigirma uch yoshdan kechikishga -ke -ke yo'l qo'ymang yigirma yigirma bir yigirma ikki yigirma uch yoshlari turmushga chiqadigan eng zo'r yaxshi davri bir yildan keyin farzandli bo'lsa xudo xohlasa u endi ko'krak bezi saratoniga uchraydigan ayollardan uzoqda bo'lgan bo'ladi agar siz turmushga chiqadigan yoshingizni o'tkazib yuborsangiz sizda garmonal перестройkalar boshlanib siz ko'krak saraton oldi kasalligiga oldin chalinib undan keyin ko'krak saratoniga chalinishingiz mumkin bu ham eng самый главный omil hisoblanyapti katta e'tibor beradigan semizlik yoki ozg'inlik va o'z vaqtida turmushga chiqmaslik kommentariyada qaysidir birlaringiz yozib qoldir man o'ttiz yoshdaman turmushga chiqmay yuribman ko'krak saraton bezi uchrashi manda xavflimi bormi -ma mana shu ha albatta ko'krak saraton beziga ge... siz uchraysiz deayotganim yo'q o'sha uchragan ayollarni orasida xuddi sizni holatingizdagi ayollar bor edi nimadir sabab bo'lib yigitlarni tanlab tanlab turmushga chiqmadi крутой bo'lib yurdi o'ttiz yoshidan o'tdi yoki o'ttiz uch yoshi haliyam bola tug'madi normada ayol kishi o'n to'qqiz yoshidan yigirma uch yoshigacha bo'lgan davrda ertaroq turmushga chiqib bolali bo'lishi kerak hozirgi davrda qizlarimiz erta rivojlanishni boshlamoqda undan ertasi erta undan kecha уже xavfli omil guruhiga sizni kiritib qo'yadi yigirma yetti yoshdamisiz yigirma olti yoshdamiz hali ham turmushga chiqmadingiz ili bo'lmasam o'ttiz o'ttiz bir o'ttiz ikki yoshdasiz sizni karyera zo'r hamma narsa bor pul zo'r siz qaysi fan nomzodi bo'lib oldingiz siz o'qituvchi siz zo'rsiz lekin organizmingiz sizni yetilgan davrida siz tug'madingiz siz jinsiy aloqada bo'lmayapsiz ammo organizmingiz sizda buni kutayotgan edi endi u charchaydi sizdan tushundingiza ko'krak saratoniga olib boruvchi omil o'z vaqtida turmushga chiqmaslik o'z vaqtida tug'maslik mani deyarli aytaylik ko'p tanishlarim ko'krak bezi saratoni hamda rak sheyki матки bo'lganlar asosan tanlab tanlab chiroyli chiroyli ayollar erga tegmagani yoki eriga qanaqadir gap topib ajrashib ketib bola tug'maganlar tushundingiz a bunaqa guruhdagi ayollar ko'krak saratoniga uchrashdi birinchi ryadda birinchi qatorlarda yuradi unaqa ayollar endi tibbiyotda demak vaqtidan o'tib ketdi o'tishni boshladi degan yosh qizlar 26 yoshdan boshlanadi tug'masa turmushga chiqmasa shu yoshdan iloji boricha o'tmaslig'ingiz kerak hech hech qanaqa omil sizni olib qololmaydi agar rak kasalligiga uchrab qoladigan bo'lsangiz hamma narsa o'z vaqtida bo'lgani ma'qul ayolmisiz ertaroq turmushga chiqishingiz kerak karyera deb o'tirmasdan yoki u bu tanlab o'tirmasdan sevdim degan martigitni kastyumida mahkam tut degan variantini qilasiz iloji boricha yigirma olti yoshdan o'tmasligi kerak ideal variant yigirma yigirma bir yigirma ikki yigirma uch o'sha paytlarda turmushga chiqib ertaroq tuqqan ayollar oxirgi qatorlarga o'tadi ko'krak bezi muammosiga uchrashi lekin lekin degan joyi bor endi jinsiy hayotdagi ayollar jinsiy qoniqmasa siz turmushga chiqdingiz doktor isyanov aytganidek farzandni ham tug'dingiz lekin siz yoshingiz o'ttizda o'ttiz ikkida o'ttiz beshda ammo eriz nimadir sabab bilan rossiyada yoki turkiya koreyada siz aynan jinsiy xohlaydigan jinsiy rivojlangan davrdasiz ammo eringiz uzoqda yoki eringizdan ajrashgansizda jinsiy qoniqmaysiz yo'q jinsiy hayot olti oyda bir keladi ikki yilda bir keladida unda ham farzand ko'rish uchun bir ikki urinib yana uchib ketadi bunaqa vaziyatlarda yaxshi emas gormonal muammoli kasallik женский kasalliklarga uchishingiz uchrab qolishingiz ehtimoli oshib ketadi demak jinsiy aloqa yoshidasiz aytaylik turmushga chiqdingizda toki qirq yoshingizgacha siz jinsiy faol shug'ullanishingiz kerak eringiz bo'la turib uzoqda bo'lsada siz jinsiy qoniqmay yursangiz kinolarni turetskiy sevishganlarni opisa ko'rasiz ehtiroslarga berasiz ammo er yoningizda yo'q gormonal buzilish ko'krak o'zgarishiga olib keladi keyingi holat eringiz yonida boru lekin qanaqadir muammoli sababli eringiz tez bo'shanib qo'yadi eringiz o'zini yuragini tez sovutadiyu siz bilan lekin xabari yo'q xabarlashmaydi besh minutga ikki minutga bormaydi aloqa boshlanadi tez tugatib qoladi endi boshladim deganingizda keyin ha нормальны deb yotib qolasiz bu ham sizni ko'krak saratoniga olib boruvchi omil aytishingiz kerak o'rtoq er doktor isyanov aytdi ko'krak bezimda mana o'zgarish bo'layotgan ekan kista hali ham tuzalmayapti man yaxshilab jinsiy aloqada bo'lishim kerak mana bu qo'lingni berdi man buni massaj qilishim kerak ekan jinsiy aloqa payti обязательно erlaringiz ko'kraklaringizni massaj qilishi kerak suriladigan yog'lari bo'ladimi geparin mazi bo'ladimi indovazin mazi bo'ladimi har oyda bir yoki ikki marotaba erlaringiz ko'krak bezin muammolarini oldini olish uchun shundoq yaxshi gap bilan mana buni shu joyimga surib yoin deydi sekin erni qo'li tegishi kerak siz jinsiy yoshda bo'lsangiz aytaman turmushga chiqqansiz qirq yoshgacha bo'lgan iloji bo'lsa undan yuqori yoshdagi ayollar ham erlaringizga bir oy ichida ko'kraklaringizni massaj qilishini qanaqadir yo'l bilan qildirishingiz kerak ko'krak qo'liga eri tegadigan bo'lsa hamda massaj oladigan bo'lsa bu eng zo'r ajoyib super qimmat dorilaringizdan ham sami yaxshi varianti tushunyapsizmi birinchi navbatda jinsiy aloqadan qoniqib shug'ullanib yurish ikkinchi navbatda ko'krak bezingizni jinsiy aloqada ushlatib massaj qildirishingiz katta ahamiyatga ega man bekorga gapirayotganim yo'q xohlasang shu ishni qiling de ko'krak bezi saratoniga uchramang xohlasa shu ishlarni qilmasdan o'sha qatorga kirib qoladigan ayollar guruhiga kiring demak самый главный профилактикаsi ham o'sha sizni so'rilib ketadig degan bir santimetrgacha bo'lgan kista yoki hammasi erlaringizni jinsiy aloqadagi qo'lida o'sha paytda so'riladi o'sha paytda jinsiy aloqada yaxshi garmonlar ishlab chiqariladi buni sizlarga har kim ham olmaydi boshqa narsalarni bahona qilib qimmat qimmat dori yoki mana shu mana shu dorilarni qilgin degandan ko'ra самый главный mana buni jinsiy aloqa payti massaj qildirish va o'z navbatida qoniqib jinsiy aloqa bilan shug'ullanish yigirmata manga ko'krak saratoni bilan chalingan bemorga yoki mastopatiya guruh kəs, qaysidir kasalligi bor bo'lgan ayolga sekin so'rab ko'rsa jinsiy hayotdan yoki eri uzoqda yoki eri bor jinsiy zaif tez bo'shanadi yoki umuman ayol qoniqmaydi yoki turmushga chiqmagan demak shunaqa ayollar ko'krak bezi muammolariga uchrayotgan ekan bu jinsiy qoniqish khanıq, bilan bevosita bog'liqligi bor kitoblarga ham yozilgan kiritilgan faqat bu ishlarni siz qilishingiz kerak normada ko'krak bezlaringiz demak jinsiy aloqada ushlanishi kerak jinsiy aloqadan tashqari paytlarda agar eringiz yo'q bo'ladigan bo'lsa opangizdan -e singlingizdan so'rang janori bor bo'lsa ham o'ziz oyida bir marotaba yaxshilab massaj qilib turishingiz kerak buni tushundingiz jinsiy faol yoshdamisiz jinsiy aloqadan qoniqib shug'ullaning massaj qildiring semirib ketmang yoki ozib ketmang н самый главный shulari qarang bola tug'ish vaqtida turmushga chiqib tug'ish kerak vaqtida jinsiy aloqadan qoniqish kerak vaqtida massaj olish kerak eng самый хороший mana shu ko'krak saratoniga uchramaslik siz kazokazo joylarda yugurishlarga marafonlarga qatnab falon ming pullarni ko'krak saratonini nima emish vaqtida olish oldini olib tekshiruvlardan o'tish bir tiyinga qimmat agar siz jinsiy aloqadan qoniqmaydigan bo'lsangiz agar siz vaqtida turmushga chiqib tug'maydigan bo'lsangiz agar sizni eringiz qoniqtirolmaydigan bo'lsa bir tiyinga qimmat tekshiruvlaringiz kozo kozo информированный zo'r zo'r apparatlari bir tiyinga qimmat rak bo'lganingizdan keyin keragi ham yo'q professor onkologingiz keragi ham yo'q mani maqsadim siz onkologik muammoga uchramasligingiz uchraganingizdan keyin sizga man yordam berolmayman mani zo'r zo'r onkolog tanishlarim ham sizni oddiy o'sha so'qmoqqa tashlab qo'yadi ipingizdan onkologik kasallik sekin olib ketaveradi tushundingiza manga chiroyli chiroyli qurilgan онколogichеский meropriyatiyalar yoki qaysidir tekshiruv usullari ma'qul bo'layotgani yo'q onkologik kasallikka olib keluvchi rak oldi muammolarini uchramasligi uchun mana shu omillarni yo'qoting deyapman semirish ko'p ovqatlanish bo'lmaydi vaqtida turmushga chiqing tug'ing turmushga chiqdingizmi qoniqmayapsizmi eringizdan eringizga ayting решать qilaylik buni хотя бы oyiga bir marotaba bo'lsa bu ham qoniqib jinsiy aloqada shug'ullanish kerak xohlagan o'sha dorisini bering ichsinde organizmingizni to'liq gormonal normal sharoit bilan ta'minlab qo'ying ko'krak bezni muammosidan yiroqroqda yuring a saraton bo'lib qolganingizdan keyin chandiq o'yib olib qo'rqinchli qilib operatsiya qilib химия терапияga qatna unga qatna bunga qatna bo'lmaydi ota onalaringiz agar bo'ladigan bo'lsa o'sha muammodan yiroqda bo'lishingiz например oyingiz hayot otangiz hayotmi birga yashaysizlarmi ularni sanatoriyaga ikkalasini bir alohida jo'nating qirq besh yosh ellik yosh oltmish yoshmi dam olib kelsin bir hafta boring dada mana bu biletni oling mana bu ikki millionlik bir hafta dam oladigan chunki ular siz borsiz nevaralar bor uyda o'tirib chaq massaj qilib ularni ko'ngli ham yosh jinsiy aloqada bo'lishi kerak yetmish yosh to'qson yoshmi farqi yo'q uyaladi ota onalaring самый главный rakka uchrab turganlar 55-60 oltmish yoshdagi ayollar axir ular ham ayol ko'ngliga qarasangiz eri bilan quchoqlashgisi keladi massaj olgisi keladi man bu yerga kirib bekorga gapirayotganim yo'q bu narsalarni sizga gapirmasligi mumkin shariat din uyat bo'ladi deb lekin ular ham qalbi o'ziz mani tinglab o'tiribsiz He, Isianab, was, kanda, ha doktor isa to'g'ri aytyapsiz deysiz oltmish besh yetmish yoshli erkak kishi jinsiy aloqani qandoy xohlaydigan bo'lsa uni ayoli ham ichki dunyosidan erini erkalashini eridan qoniqishini xohlaydi shunga sharoitda ota onangizga hajga yubormang makka madinaga yubormang poka shungacha bo'lgan rakni oldini olish uchun kichkina bir sanatoriyaga yoki dam olishga mehmonxonaga shu mana tug'ilgan kuningizga yoki olti oydan bir sharoitini qilib bering aylanib kelsin cho'milib kelsin bir biri bilan yaxshi dam olib kelsin gapirib kelsin shirin so'zlarni a bu nevaralarni oldida sizni oldida aytolmaydi ular ular o'zini erkin his qil olmaydi shularni ham inobatga oling ana shularni orasida impotensiya ham yoki bo'lmasam рак предстательный железа основной dadalaringizda dadalaringizda oltmish oltmish uch yetmish yosh shafyor ishlab yuribdi pul olib keladi oilangizga sizni uyaltirdi lekin u organizmi ozgina xolaydi bo'lolmaydi oldingizda uyaladi sizdan shuni natijasida prostatit bo'ladi prostata adenomasprostata raki bo'lyapti ularni yonida <laughs> ko'krak bezi jinsiy aloqada bo'lmaydi ayol onaxonlar bo'lsa ham ammo baribir <laughs> ular <laughs> женщина hali memopauza bo'lmadi hayz bo'lib turibdi ellik besh yoshda <laughs> ellik yoshda oltmish yoshda hayz bo'lib turibdi demak ayollik hali xususiyatlari yo'qolmagan bularga ota ona mana shu ikkalasi alohida sharoitni yaratib berishingiz kerak или sizlar ketinglar birygrma yigirma kunga yoki ikki haftaga bular bemalol yashasin oyog'ini bossin massaj qilsin xullas shunaqa joylariga katta e'tibor bering o'zlaringizni ham e'tibordan chetda qoldirmang demak ajralishlar sabab katta sabab ajradi o'ttiz yoshida nimadir bahona bo'ldide ajralishga uchradi bolali bola balə tuqqan lekin bu degani bitta bola tuqqaningiz bilan siz eringizdan gap topdingiz yoki siz bu hayot tugadi degani emas siz endi mana shu ersizlikdan muammolarni oldini olish maqsadida ko'proq o'zingizga e'tibor berishingiz kerak sport bilan shug'ullaning yoki iloji boricha ayol massajistlardan ayol ginekologlardan yordam so'rang tushundingiza e? unaqa joylarni o'zingiz yaxshi tushundingiz degan umiddaman ayni jinsiy faol yoshda yolg'iz yashaydigan ayollar ko'krak saratoniga uchramasligi uchun yuqoridagi sharoitingizni qilishingiz kerak aks holda yoki zo'r chotki bo'lingde qirqqa chiqmasdan rakdan nimadan ertaroq o'tib keting yoki bo'lmasam ko'proq yashash uchun sog'lig'ingizga qanaqadir normal sharoitini yaratib bering manimcha mani tushundingiz a hmm. demak yuqoridagi asosiy mana shu ko'krak beziga olib keluvchi omillarni man sizga aytib o'tdim bundan tashqari ayollar 40-50 yoshdagi основной 40-50-60 yoshdagi ayollar onaxonlarga gapiraman hammaga aql berib kelinga gap topib bolani olib kelgan pulini olib sanab baquvat bo'lib keng ko'ylakni ichida 90 kg, 150 kg bo'lib o'tirgan ayollar sizlarga menda yoshingiz katta bo'lsa bo'lsin lekin mana bu onkologiya markazidagi ayollarni deyarli yetmish sakson foizini barchasini vazni to'qson kilodan oshiq toq. ular rak bo'lganlar endi birinchi stadiyasida baribir rak bo'ldi ko'kragini oldiradi ikkinchi uchinchi stadiyalarida cho'p bo'lib qoladi самый главный mana shunga olib keldi mana shu ayol qirq yoshidan o'tdi o'sha keng ko'ylakni ichida bahaybat onaxon garmonal buzilishga olib keladigan o'tirib hammaga gap topib kelinni maza maza qiladigan ovqatlarini yeb o'tiraveradi ular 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 zo'r aqlan tug'di masalan jismonan sizni nima qildi lekin alohida o'zini sog'lig'iga e'tiborni chekkada qoldiryapti chunki u ko'ylakni ichidagi bir yuz ellik kilogramli нormalный garmonal bo'lmaydi ketadi u qanaqadir yoki zo'rdan yoki matkadan yoki rak cheykadan yoki ko'krak saratoni bir nimaga chalinib qolishi mumkin shuning uchun juda katta e'tibor bering tengdoshlaringizdan ko'ra ertaroq o'lib ketmasligingiz uchun bunaqa keng ko'ylakni ichida to'qson yuz bir yuz yigirma bir yuz o'ttiz kilogramm bo'lib hammaga aql berib hamma doktorni ikkichi degan bo'lmaydi avvalo o'zingizni normaga qoldiring bir yarim metr oshib ketsa bir oltmish bo'yi 90 100 120 kg bo'lib ketyapti bu uyat yoshingiz katta katta bo'lsa bo'lsin ammo lekin so'liq tarafidan siz o'rnak bo'l olmayapsiz hech kimga bu ham sizni ertaroq ko'kragingizni saratoniga uchrashiga olib kelishi ertaroq olamdan o'tishingizga sabab bo'ladi endi o'rta yoshdagi ayollar surunkali женский kasalliklarni vaqtida davolanishingiz kerak bo'lmasa ko'krak saratoniga bu ham olib borishi mumkin Oddigina женскийda tuxumdonlariz kasal bo'ldi ofarid bo'ldi vaqtida davolanmadigiz gormonal o'zgarish bo'ldida hayz sikli buzildi ko'krak bezizda kista mastopatiya kelib tez bo'ladi mana shunaqa muammolariz demak ko'krak muammosiga saratonga uchramaslik uchun женскийni tezroq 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 davolashingiz kerak infeksiya bo'ladimi yiring bo'ladimi sassiq bo'ladimi ushbu kanalda mana shu jinsiy muammolarga taalluqli uy sharoitida davolash choralarini ko'rib berganman bafra ko'rib olishingiz mumkin demak kuchli davomiy stresslardan o'zingizni saqlashingiz kerak keyingi navbatda ko'krak saratoniga chalinib turli turli zo'r klinikalarga ota onalaringizni olib bormasdan oldin ularni siqiladigan ularni qo'rqadigan ularni mana shu katta stressga tushiradigan xoh ular bo'lsin xoh o'zingiz stresslardan o'zingizni forix qiling o'ldimi erta semirib o'ldimi unga siqilib siz ham orqasidan ket degani emas ketdi balkim sizga yoqmayotgandir orqasidan qo'sha tovut bo'lishingizga sharoit yaratmang dadangiz dadangizdan oldin ayangiz ertaroq insult berdida qirq besh yoki oltmish yoshida o'zini qandaydir sababi bor undi semizligidi vaqtida davlenияga e'tibor bermadida ayagiz ertaroq o'tib ketdi endi dadangiz qoldi yolg'iz ellik besh yoki ellik yoshida илi oltmish yoshidami u ham yolg'izlikdan keyingi umrini oxirigacha siqilib o'tishiga yo'l qo'ymang tushundingiz a bu taraflarini ham bu taraflariga ham sharoitini qilib bering или unga juft topib berish kerak mana shu ayolga или bo'lmasa mana shu ayolni siqilishiga sharoit yaratib bermang qanaqadir omillar bilan uni chalg'itishiga yordam bering oddiy o'rta yoshdamisiz oyingiz ertaroq yoki dadangiz kimdir o'tib qoldi yoki kimdandir ajraldingizmi bu sizni ko'krak bezingizni saraton kelib chiqaradigan omil stress muntazam ravishda bir oy ikki oy yig'i sig'i qilib yurishni qo'ying bo'ldi kimdir xato qildi напрiмер ketdimi ketdi yoki bo'lmasam kino ko'rib o'tiribsiz qaysi yoqtiradigan aktyoringiz o'ldi kimdir nobud bo'ldi bir kun ikki kun aza qolgan paytida organizmingiz psixologik страдания bo'lishiga yo'l qo'ymang chunki bu ham sizni женский muammoga ko'krak saratoniga olib keladigan чрезмерный stress kerak emas xullas yuqorida aytgan omillarni yo'qoting bu omillar sizni ko'krak saratoni oldi mana shu ektaziya kengayishi kistasi adinomasi aadnopibr bularni hammasi rakka olib keluvchi kasallik guruh bo'lib mastopatiya deyildi man hozir aytgan omillar mastopatiyaga olib keladi agar mastepatiya bo'lgan bo'lsangiz bu siz ko'krak saratoniga bir qadam yoki ikki qadam qoldi degani mana buni tezroq davolang qaytalamaslik uchun hozir yuqorida aytib o'tgan hamma omillarni yo'qoting bular sizni profilaktikangiz bular sizni davolashingiz ham uy sharoitida davolashlarga keladigan bo'lsak doktor eshanovdan faqat bitta davo chorasi agar yuqorida aytgan razmerlar operatsiyaga yo'llanma bo'lsa tezroq operatsiya qildiring shu aytdimku youtube tekshiri demak mastopatiyani operatsiyaga yo'llanma razmerlarni aytdim yuqorida so'raladimi mo'zirlarni qo'ying vitamin ichmay yursam bo'ladi ekan qo'ying vitaminsiz boshqa muammoga uchrab o'tirmang olib tashlash kerak bo'lgan narsani olib tashlatingda qaytalamaslik uchun omilni jinsiy faol yoshdamisiz faollikka jinsiy qoniqishga qoniqmayapsiza adasi man qoniqmayapman mana shuni qilishimiz kerak mana buni ko'ring deb ayting yoki yolg'iz yashayotganligini juft topsin yoki semirgani ozsin ozgani semirsin joyiga tezroq tushiring rakka chalinganingizdan keyin men hech qanaqa yordam bera olmayman. bo'ldi ketdigiz mani o'rtoqlarim professor onkologiya bo'yicha ham u professorligini rakdan o'ladi deb yoqlagan rakni tuzatib emas Bu akademigini kitobini yozib kimdir budir bo'lib nom chiqardi onkolog bu. lekin onkolog rakni o'rganadi rakni davolamaydi davosi chiqmadi hozircha zo'r davosi chiqdi deganingizda o'sha şey, katta katta odamlar tuzalib ketardi ipfoneni asoschii ham asoschisi ham rakdan o'lib ketdi demak hali rakni davosi chiqmadi bunaqa chiqib gapirib o'tirishimdan ham maqsad shu iloji boricha man aytyapman kerak emas unaqa katta katta onkologiya markazlari kerak emas katta katta самый главный profilaktika oldini olish joyiga tushirish oilaviy vrachlarga ham aytaman vaqtida ko'rikka chaqiring ertaroq aniqlang tushuntiring jinsiy aloqadan qoniqmayapsanmi qoniqishga semizmisan semiz deb ayting sizda semizlik mana shuncha o deb aytib o'tgan bu e deg to'xta deng san rakka ozgina qolding rak bo'lib qolasan kistami kistani vaqtida u tuzaladi umi bumi ehtimoli yo'q qimmat qimmat dorilarni firmado o'yin kulgi qilib o'tirib orada buni rak qo'ymaslik kerak сразу aytish kerak operatsiya все razmerlarni man yuqorida aytib o'tdim undan oldin uy sharoitida juda yaxshi ko'rib mani tomosha qilyapsizlar ayirmalaringiz hozir bitta dorini shundoq doktor isa aytadi tuzalib ketadi dorisi jinsiy aloqadan mastopatiya bormi sizda razmeri agar operatsiyaga yo'llanma bo'lmasa kichik bo'lsa boya yuqorida aytib o'tdim razmerlarini jinsiy aloqadan qoniqib shug'ullaning eringizga oyiga ikki marotaba chiroyli qilib geparin gelini yoki oddiy oливки masli yog'ini surdirib bir ajoyib qilib terlab terlab massaj qildiringdi to'g'ri ovqatlaning o'sha narsa so'rilishiga shu massaj физический qon aylanishni yaxshilash sabab bo'ladi tushunyapsiz a jinsiy qoniqish massaj katta yoshda bo'ladigan bo'lsangiz baribir katta yoshga ham massaj yoqadi yo'lini qilib bering mastopatiyani super mana shu dorini davolaydi degan odamni tagida negizida o'sha doridan biznes bo'ladi xohlagan kompaniyangizni mana shu dorini davolaydi mana shu deydigan yo'q unaqa narsa mani aytayotganim самый главный omilni yo'qot normada bo'lib turmagan narsani joyiga tushir женскийда muammo bo'ladigan asosiy sabablari birinchi navbatda jinsiy qoniqmaslik ikkinchi navbatda semizlik o'shalarni joyiga tushirsa man aytaman vaqtida tug'ing emizing ushlatish kerak bo'lgan vaziyatda ushlatib jinsiy aloqadan qoniqb hech nima bo'lmay sog'lom bo'lib di ddb yuravering qolgan narsalaringiz baribir kim nima desa desin tushundingiz a так yana aytiladigan joylari manga ham oson bo'lmayapti endi asorat mastopatiyani asorati saraton ko'krak saratoni yoki bepushtlik tushundingiza kista bo'lib yurasiz ko'krakdan mastopatiya adinoma fibrdinamatoz bepusht bo'lyapsiz omillarni yo'qoting mana buni tuzating gormonal нарушения kelyapti asorat qarang mastopatiya guruh kasalliklarini asorati birinchi bepushtlik ikkinchisi rakka olib keladigan omil asoratni gapiryapman rakni asoratini man sizga gapirishimni hojati yo'q tushundingizmi endi siz rak bo'ldingiz rakdan ham og'ir holat o'lyapsiz degan gap bo'ldi все mana qo'rqitib u bu ximioterapiya olib operatsiya qilib bir o'limdan qolib yurgandan ko'ra ertaroq reha qilishni xolayapman man tushundingiz a man hozir e'tibor bersangiz mana shu videomda ham bundan oldingi savollarda ham уже rakka uchragan ko'krak saratoniga uchradim onam uchradi degan savollarni hammasiga tagiga уже man konsultatsiya uchun hamkasbim o'zim ishongan doktor ahmedov onkologni adresini beryapman уже o'shani saytini beryapman endi faoliyatini man iltimos qilib u ham magistraturalarni tugatib toshkentni akfa medlinelarda ishlab hozir institutda domla bo'ladi doktor ahmedov onkolog o'sha ham mani talablarimga javob beradigan onkolog endi онкологический kasallikka uchradingizmi man уже ketdim man sizdan ketdim mani maqsadim sizni onkologik kasallikka olib bormaslik agar olib borildi uji sizda qaysidir yaqiningizda ota onangizda onkologiya bo'ldimi man endi buni haqiqiy o'zim ishonadigan mutaxassisiga yo'naltiryapman ketdi man endi bu yerda befoydaman ularga даже u onkolog professorlar ham befoyda самый главный mаqсаdni tushundingiza e? va onkologik muammolarga uchragan уже orangizda o'sha odamlar bo'ladigan bo'lsa manga yo'naltiradigan savollaringizga man hozir har biringizga kommentariyaga o'sha odamni youtubedagi kanalini tavsiya qilib ketaveraman ilojim yo'q chunki man sizga endi befoydaman lekin sizni ahvolingizga tushmaslik uchun boshqalarni mana shunga chorlab o'tiribman soatlab hozir tushundingiz a endi asoratlarni tushundingiz haqiqiy kommentariyalarni nomma nom javobini berishni boshladim muqaddas madrimoa ikki soat oldin meni savolim shuki meni bu efirni chiqarishdan oldin savolingiz bo'lsa yozing deb man har safar ogohlantirish beraman to'g'rimi mana shu ogohlantirishni eshitganlar bo'lsa bitta layk qo'ying chunki efir paytida kommentariyaga e'tibor bermasdan oldindan berilgan savollarga javob beraman. hozir mana skrinshot qilib qo'yibman mana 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 muqaddas kim va sizga ekran rejim zerkalni ko'rinadi ketdi mana bir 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 hozir mana kommentariyasiga savollarga iloji boricha tez tez javob berishni boshladim e'tibor berib o'ting ko'krak saratoni hamda ko'krak bezi muammolariga tegishli bo'lgan kommentariyalarni oldim muqaddas madrimo shu yerdami bu odam yoshim 31 da, hali ham farzandli bo'lmadim buni sog'lig'imga ta'siri bormi sizga oldingi efirlarimda savol yozdim demak savolim ma'nosi bunaqa muqaddas madrimo 31 yoshda turmushga chiqmadi или farzandli bo'lmadi sog'lig'iga zarari bormi yuqorida onkologiyani omillarini hamda mastopatiya guruh kasalliklarini omillarini aytib o'tdimmi demak bu odamga ужi siz mani tinglab boshidan tinglab o'tirgan уже tibbiy savodxonligi oshgan odamlar javob beradi man sizlarga hozir savol beraman muqaddas madrimovaga qanaqa javob beramiz yoshi o'ttiz birda hali tug'magan sog'lig'iga zarari bormi demak man yuqorida sizlarga aytganimda normada o'zbek xalqi yoki mana shu esingi musulmon ayollari tibbiy jihatdan turmushga chiqish yaxshi variantlarini aytdim qaysi yoshdan o'tib ketmasin dedim yigirma olti yoshdan to'g'rimi muqaddas qizi muqaddas dugona muqaddas o'rtog'imiz o'ttiz bir yoshda ekan demak siz endi buyog'iga samolyot mingan yoki moshina kaptiva mingan yoki moshinasi bor deb kuyov qarab o'tirmay самый главный veligi bo'lsa ham piyoda yursa ham tirik bo'lsa o'sha jag'ida kuchi bo'ladigan bo'lsa o'sha yigit sizni yaqtiradiganga turmushga chiqingda o'ttiz ikki yoshingizda farzandli bo'ldim deb kommentariyaga yozing agar farzandli hali bo'lolmay yurgan bo'lsangiz iloji boricha o'sha muammosini aniqlatib u juda yam ko'p bo'lib turibdi e'tibor beringlar ayollar ota onalar qizlaringizga jinsiy kasalliklarga qizlik davrida chalinib shunaqa ko'p shunaqa ko'p bepushtlikkae muammoga uchraganlar juda ko'p aziz vatanjoslar javobni manimcha oldingiz keyingi -ki savol matluba tojiboyeva ikki soat oldin yozgan salom doktor isyanov turmush qurganimizga to'qqiz yil bo'ldi yoshim o'ttizda hayz kelishidan o'n kun oldin ko'kragimda og'riq paydo bo'ladi va shishib ketadi toki hayz kelgunicha bu mastopatiya bo'lishi mumkinmi albatta bo'lishi mumkin albatta chunki ovulyatsiya kuniga qadar mana mənə... hayiz qon kelishiga uch kun besh kun qolganda ozgina kattalashib og'rishi bu normal nar holat agar sizda o'n o'n besh kunlar oldindan og'riq haddan tashqari bo'lib ko'krak bezlaringizda muammoli diskomfortlar bo'lsa mastopatsiyani endi tushundingiz mastopatiya bu bitta kasallik emas bir nechta qadamma qadam qarang sut yuradigan kanaldan tortib kista kis kistani ichi to'lgan xili kengaygan xili keyin rak barchasi mastopatiya deb aytilyapti bitta kasallik emas demak shulardan bittasi sizda bormi yoki yo'qmi yuqorida diagnostikani ham aytib o'tdim manimcha savolingizga javob berdim endi ikkinchi e, savol feruz feruz qobilov savol bergan endi ayol kishi bo'lsa kerak akkauntidan salom qanday yaxshimi <laughs> doktor to'qqiz yil bo'ldi tugqanimga boshqa tug'may saqlanib spiral qo'ydim uch yil uch yil bo'ldi spiral qo'yganimga erimda yo'q savolni tushunmadim salom qandaysiz yaxshimisiz doktor to'qqiz yil bo'ldi tugganimga boshqa tug'madim saqlanib spiral qo'ydim uch yil bo'ldi zararli emasmi ha bo'ldi tushundim agar siz o'ttiz besh yoshdan o'tgan bo'lsangiz hamda tug'ish manga zararli emasmi tug'maslik deyotgan bo'lsangiz zararli emas demak feruz qobilov akkauntidan savol siz oxirgi tug'qaningiz 9 yil oldin edi hozirgi yoshingiz 35 yoshdan o'tgan bo'lsa bunda endi siz tug'may qo'yishingiz mutlaqo sizga bezarar lekin siz hali 35 yoshgacha borsangizda tug'magan bo'lsangiz bu zarar 35 yoshigacha normada ayol o'rta hisobdan 2 ta yoki 3 ta farzandli bo'lishi kerak kamida 1 bitta tushundingiza o'rta hisobdan 2 ta. bu ajoyib agar siz yoshingiz hozir savol beruvchi o'ttiz besh yoshdan o'tgan bo'lsa endi tug'masilik sizga deyarli jiddiy zarar olib kelmaydi самый главный endi qoniqib jinsiy aloqa bilan shug'ullanish hamda gumburlab semirib ketmaslik keyingi savol ra'no shodikulova ra'no shodikulova savol yozdi doktor bir nafar farzandim bor ko'krak sohamda oq rangli chandiqqa o'xshash tomirlar paydo bo'lgan buni sababi nimada deyilgan man boyagi aytganimda siz rangi o'zgarishi mumkin yoki apelsin po'stlog'iga o'xshab qanaqadir bir chandiqsimon bo'lishi mumkin ana shunda siz tekshiruvdan o'tishingiz kerak chunki rak oldi kasalliklar belgisi deganmidim albatta aytgan joyida mana ra'na shodiqulovaga o'sha o'zgarish bo'ayotgan ekan demak siz ham javobim shuki kerakli bo'lgan tashxislardan ikkitasiga o'tib o'tioiiz kerak birinchisi uzi yoki bo'lmasam rentgen цифровой xullas mammologga yoki oddiy uziga borsangiz o'sha kasalliklar yo'qmi bormi tashxis qo'yib orasiz endi keyingi savol guljehra imomadan kelgan savol doktor ayni necha yoshda ayollarda mastopatiya kasalligi ko'proq kuzatiladi yoshim 36 oltida hayz vaqti juda kuchli og'riq bo'ladi hozir ko'kragimda og'riq bor javobingiz uchun rahmat deyilgan qani ayting savolni qarang kimlarda mastopatiya qaysi yoshda ko'proq uchraydi deyapti mastopatiya bu bitta kasallik emas yana qayta qayta aytaveraman man shunaqa kay... ezma bo'lib mastopatiya rakdan oldingi kasalliklar kimda ko'p uchraydi deyapti agar yoshingiz turmushga quradigan yoshda bo'ldimi yigirma uch yoshdan o'tdingizmi turmushga chiqmadingizmi sog'lig'ingizda qanaqadir muammolar ожиренияsiz stressdasiz jinsiy yoshda siz bitta turmushga chiqib er nimaligini ko'rdingizu eringiz uzoqqa ketdi qoniqmay yuribsiz qoniqsangiz ham o'sha narsalar bo'lmaydi demak sizda mastopatiya xohlagan yoshingizda kelishi mumkin tushundigizha muhimi omillar yuqorida aytib o'tgan omillar turmushga chiqqaningizdan keyin yoki bola tug'may qo'ydingiz yoki bola tug'ib chala emizdingiz shu bilan bir paytlar hozir savolda yana tushadi emizishga taalluqli javob beraman xudo xohlasa ozgina chalg'idim uzr mir admin savol yozgan salom doktor shifokor yaxshimisiz bir mana shu bola saraton haqida uni bosqichlari jarrohlikdan keyingi bosqichlari unga qanday qarashimiz kerak xимiyo alohida to'xtalib o'ting degan mr admin aynan sizga man kommentariyaga yozib o'tdim o'sha onkolog hamkasbimni endi buyog'i уже онкологический sizdagi mana shu yaqiningizdagi holat uje onkologik holat bo'ldi mani vazifam hozir man odamlarni onkologiyagacha olib bormaslik bo'lib turibdi endi olib borildimi bo'ldi все buyog'iga chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin mani o'zimni ishonadigan sizga kommentariyangizga endi youtubeda faoliyatini ishga solyapti baribir man arzimagan odamni sizga taklif qilmayman bepul mutlaqo agar vaqti bo'lishi bilan o'sha kanalni yozib qoldiring savolingizni haqiqiy onkolog javob beradi endi sizga nargiz rahmonova nargiz rahmonova savol yozgan doktor bir tanishim angiologiya shifoxonasida davolanib chiqdi demak bular angiologiya manimcha onkologiya bez bi oldirdi operatsiyadan keyin ximiya e, цеna хiмия buyurishdi lekin ximiya olishdan bosh tortdi hozirgacha hech qanday o'zgarish yo'q keyinchalik qarang onkologik shifoxonaga bordida operatsiya qildirdi deyapti ximiyani tavsiya qildi biz ximiya olmadik nima qilamiz deyapti sizga ham shu narsani manimcha kommentariyangizga yozib qoldirdim endi buyog'iga onkologik muammoga haqiqatdan uchragan bo'lsa bu yog'ida sizga onkolog hamkasbim javob beradi savollaringizga lekin man sizni xafa bo'lmasin deb efir orqali e aytib aytib o'tyamman ma bekor qoldirmadim sizni o'qidim tushundim lekin bu yerda uzi manli qiladigan ish qolmagan haqiqiy mutaxassisga man boring deyotganim ham yo'q даже sizga уже kоментариygizga o'shani adresini qoldirdim qiynalib ovora bo'lib yurmasin deb keyingi -ki savol maktura turakulova doktor ayol qirq yoshdan keyin mammografiya qilishni boshlaydi bir yilda bir marta zarari yo'qmi javob zarari yo'q qirq yoshdan keyin mammografiyaga taklif qilmoqda bir yilda bir marta kerak bo'lsa uch oydan kerak bo'lsa olti oydan можet man sizga bitta narsani tushuntiraman bir yildan mammografiya qildirib zarar ko'rmaymanmi deyapsiz a zarar ko'rmaysiz qaytaga tezroq qilib turishingiz kerak olti oydan yoki uch oydan nimaga mana yaqinda mammografiya qildingiz 2 oy oldin endi keyingi mammografiyangiz 9 oy yoki 10 oydan keyin to'g'rimi oradan mana yaqinda qilganingizdan 2 oy ay, 3 oydan keyin sizda rak boshlansa keyingi mammografiya qildirganingizcha 8-9 oy bormi 8-9 oyni ichida rak kasalligi ikkinchi uchinchi stadiyalarga o'tib ketishi mana nima uchun mammografiya? mammografiyaga nafaqat rentgen oddiy uzi qildirish ham bezarar hattoki homiladorlarga 1 oy ichida olti marotaba qilish mumkin talab bo'lsa tushuningiz siz katta yoshdasiz chem qi qirq yoshdan o'tib qandaydir uzidan zarar ko'ramanmi deb qo'rqib yurgandan ko'ra rakka uchrab to'qqiz sakkiz oydan keyin bilib og'ir stadiyalarda bilib qolganingizdan ko'ra ertaroq tez tez mani taklifim qirq yoshdan katta bo'ldingizmi uch olti oyni ichida qaytanga tekshiruvlardan o'tib turing agar sizda yuqoridagi omillar bo'ladigan bo'lsa chotki agar yoalar bilan shug'ullanib yuradigan velsangiz ham ajoyib qirq yoshdan o'tgan hamda jinsiy aloqadan qoniqadigan vazningiz qorningiz дажjе semiz emas hamma narsangiz chotki bo'ladigan bo'lsa ikki yilda ham qilishingiz shart emas hamma narsa sizda zo'r bo'lib tursa lekin yuzta ayolni bitta yoki ikkitasida ham даже bunaqa sharoit bo'lmasa kerak ideal ayollar почти qolmadi уже keyingi savol ozoda adizova akkauntidan doktor ha <tınırını>, ko'krak tagida norsimon dog'lar paydo bo'ldi buni sababi biron kasallikmi qarang уже mana boshidan tinglab o'tirgan ayol tinglovchilar savol bermoqda ozoda akkauntidan kelgan norsimon deydi norni tushunasizku tоchka tочhкa rang bilan o'zgarish bo'ldi deydida o'sha narsa biron kasallikni belgisimi kasallikni belgisimi kommentariyaga yozing yoki like bosing обязательный man yuqorida aytgan kasallik ko'rinishini tekshiruvni aytdimku sizga bu ayolda ham demak tekshiruvga borishi kerak bo'lgan mana уже ha dedi qaysidir biri srazi rahmanova ha dedi ujе tushunib o'tiribdi doktor emas lekin norsimon dog' terini g'adir budir bo'lishi и rangi o'zgarishi kasallik alomatligini как раз yuqoridagi belgilar edi baxtiyor muxtorovdan kelgan savol doktor ko'krak saratoni birinchi belgilari haqida ayting birinchi belgilar endi saratonga haqiqiy chalindimi manimcha yuqorida ko'rib eshitib kelayotgan bo'lsangiz hozir muxtorjon уже bildingiz hajm jihatdan va ajralma kelishi tushundingiz a saraton bo'lsa u o'zini yaqqol ko'rsatib qo'yadi muhimi man sizga yuqorida aytib o'tgan ko'krak oldi kasalliklarini belgilarini erta aniqlash saraton bo'lganingizdan keyin u уже sizga belgisini bildiradi уже u hajm jihatdan ham bildiradi oqmalar bilan ham bildiradi tushundingiza savolingizga manimcha boshidan tinglab kelayotgan bo'lsangiz любой odam muhimi ko'krak saratonini biz bilish emas ko'krak saratoniga bo'lgunga qadar to'rt beshta işte kasallikni aytdim shularni biz ertaroq aniqlashimiz kerak maqsad shu bo'lib turibdi nodira shermutovadan ayol ko'krak xastaligia har qanday holatiga tushmasligi uchun bu kasalliklarning oldini olish uchun savol kelyapti o'qiyapman nimalarga e'tibor berishi haqida kengroq chuqurroq tushundim bundan ortiq keng bo'lmasa kerak har to'rt oyda qayta tekshiruv tinimsiz dori yoki e, ba'zi dorilarni olishga majbur bo'lyapti mastopatiyaga chalinganlar deyapti men aytyapman man hozir sizga javobni aytaman qarang bular aytyapti o'sha mastopatiya guruh kasalliklariga uchramaslik uchun uchrab qolgandan keyin ovora bo'libbermaslik uchun ertaroq nima qilishni konkret tavsiya qiling deyapti yozing konkret birinchi yuqoridagi omillarni yo'qotishingiz kerak man aytdim semizlik u bu degan narsalarni ikkinchidan homila bo'lmaslik uchun turli xil depo dorilarni ukollarni olavermasligingiz kerak chim bundan ko'ra eringiz tashqariga chiqarib tashlasin yoki prezervativ yoki jo'natsin deb tug'ing tug'adigan narsani tug'ib tug'ib tashlang so, все tushundingiz tortib olib zarar ko'tara garmon dorilaringizdan ehtiyot bo'ling depo dorilaridan kontraseptiv ukollardan ehtiyot bo'ling farzand bo'lmaslik uchun oladigan garmonlari mana shu kasalliklarni olib keladi mana konkret sizni olib keladigan savollaringizga omillar deyapman o'sha olib kelmasligi uchun yuqoridagi semizlik emizlik semirib ketish jinsiy aloqadan qoniqmaslik o'sha massajlarni olmay yurish turmushga chiqmaslik shu narsalar bo'lmadi garmonlarni olmay yuribsiz mana ketyapti sizdan o'sha mastopatiyaga olib keluvchi omillar ko'proq oqar suvlarda yaxshi toza bo'lib cho'milib yurish женский kasalliklarni vaqtida davolab yurish yugurish jinsiy qoniqib shug'ullanib yurish vitamin a hamda s kremlarini surdirib erga paqillatib oyiga bir marotaba ko'krakni uqalatib uqalatib ezib massaj qildirib turish qon aylanishini yaxshilay mana sizga mastopatiyani oldini olish eri yo'qlar singillaridan tengdoshlaridan so'raydi bang'illab semirib ketmaslik shu sizga javob ana endi keyingi savol iroda iroda iro iroda kelgan akkauntidan salom ayağım, mening oyog'im meni oyimda ko'krak saratoni o'tkazgan edilar ikki yil oldin metastaz berdi jigarida ham saraton belgilari paydo bo'ldi bunga davo bormi savol bo'ldi mana ko'zingizni oldida ko'krak saratonni oqibatiga uchragan daje saraton metastaz boshqa jigarga ham o'tib ketdi bu degani miyaga ham o'tadi afsuski oyingizni hech kim manimcha saqlab qololmasa kerak bu kasallikni oqibatida xullas savolingizga afsuski qiyin bo'lsa ham javob beraman bu belgilari paydo bo'ldi davosi bormi deb konkret so'rayapsiz hali davosi dunyo bo'yicha chiqmagan тем более metastaz berdi sizda demak sizga ham man o'sha kommentariyangizga yozib qoldirdim onkologdan mana agar gaplarim noto'g'ri deydigan bo'lsangi so'rab ko'rishingiz mumkin metastaz bergan ko'krak saratonni endi olib qolishga yagona yuqoridagi odam qodir odam dedimu yaratgan qodir mutabbar jo'rayeva savol azizlar yoningizda spetiaльно shunaqa ahvolga uchraganlarni savolini o'qimoqdaman chem Kim? yaxshilikni kimdan o'rganding desa yomonlikdan deydi demak yomon holatga tushgan odamlarni man sizlarga ko'rsatyapman ularga mana shunaqa qilib ko'rsatadigan vaziyatlar oldiga tashab beradigan vaziyatlar bo'lmagan unday sharoitlar bo'lmagan doktor ischani bo'lmagan kanallari bo'lmagan shu sababdan u bechoralar agar ertaroq mana shu narsalarni ko'rganida balkim ular ham chalinmasmmidi shu kasalliklarga demak keyingi savol mutabar akkauntida rak kasalligi bo'lmasligi uchun ba'zilar soda peреks vodorod ichishadi sizni fikringiz qanday deyilgan mutlaqo xato bular antiseptik moddalar qaytanga ichaklaringiz oshqozonlaringizda rak bo'lib o'lib ketishingizga sabab bo'ladi mana qo'pol javob berdim bular aytyapti perksni ichsam yoki sodani aralashtirib ichsam deydi qaytanga sizni ichak rak kasalligi man hali faqatgina ko'krak raki haqida gapirib o'tiribman ichak rak kasalliklari bor ikkinchi o'rinda turadigan o'sha spid jops olib ketgan rak yoki bir nechta prezidentlarda aniqlangan raklar bunaqa narsalarni ichish темболе sizni qaytaroq ertaroq ichak oshqozon ichak raklariga uchratib olib ketadi bilmadim endi qilishingiz qilmasligni ba'zan qo'ltiq sohasida og'riydi degan mutafar ikkinchi savolida bu xavflimi deyilgan ikkinchisi mutlaqo ha xavfli ko'krak sohangizda hayzdan tashqari paytlarda og'riq hamda hosilalarlar bo'lishi albatta tekshiruvlarga sizga yo'llanma bo'ladi keyingi savol amatali aktovdan kelgan savol salom doktor yaxshimisiz yoshim o'ttiz sakkizda ikki yil oldin diffuzniy mana diffuzniy febrozniy mastopatiya deb turibdi bilan og'ridim davolandim hozir sog'lig'im joyida endi bolali bo'lsam bo'ladimi deyilgan o'ttiz sakkiz yoshda javob agar haligacha farzand ko'rmagan bo'lsangiz bolali bo'lsangiz bo'ladi hech kim qarshilik ko'rsat olmaydi agar sizda yetarli darajada farzand bo'ladigan bo'lsa рисковать qilib nima qilasiz o'ttiz besh yoshdan yuqorida bo'lgan homilador bo'lishlar sindrom douna yoki dsp mana shu markaziy falajlar bilan bola tug'ish sonini oshirib yuboradi agar farzandingiz bo'lmaydigan bo'lsa shu paytgacha bo'lmagan bo'lsayu farzandli bo'lish xohishingiz bo'lsa, bolsa. hech kim sizga qarshilik ko'rsata olmaydi kim bo'lsa ham agar farzandlaringiz bor bo'ladigan bo'lsa bitta ikkita farzandingiz bor o'ttiz sakkizdan yuqoridamisiz endi sizga tug'ish xavfli birinchidan sog'lig'ingizga ikkinchidan mayin majruh bola tug'ish ehtimoli oshib ketadi keyingi savol gulolat turg'unovadan kelgan savol azizlar charchamadinizlarmi man ikki soatdan o'tdi уже хотя biz sizlarni sog'lig'ingizga qanaqadir nimadir foyda ko'rsatish shu so'zlar agar sizlarga qandaydir foyda ko'rsatsa man ketgan vaqtimga achinmayman yaxshi o'rnaklar xulosalar chiqaring tanishlaringizga mana shu sсылкkani kopiya qilingda yuboring ko'rsin ular ham bunaqa bepul tekin maslahatlarni manimcha ko'p odam ham bermasa kerak mutlaqo tekin tekin tomosha tekin konsultatsiya salom doktor isyanov keyingi gulolada savol ikki yil oldin ko'kragimda kesta bo'lgan davolandim lekin hozirda ham bez tugunchalari bor og'rimaydi lekin jinsiy hayot tarixiga ham bog'liqmi bu ha gulola savol bermoqda akkauntidan ikki yil oldin ko'krak muammosi bezi bilan og'ridim davoladim deb faraz qildim hozir ham bor o'sha tugun og'rimaydi deydi jinsiy qoniqmaslik jinsiy hayotga bog'liqmi deydi manimcha allaqachon bu savolga javobni oddiy tomoshabin ham bildi уje oddiy tinglovchi уже грамотный aqlga ega bo'ldi любой tengdoshiga endi mana bitta ayol ikkinchi ayolga savol savol bermasa ham aytadi ey deydi eshitdimi doktor isyanov deydi aytdi deydi nima deydi deydi yerdan qoniqmay jinsiy aloqani chala chulpa shug'ullanish ko'krak muammolariga olib kelar ekan deydi san eringdan qoniqasani ikkita dugona просто aytyapman ikkinchisi yog'i shunaqa dedimi deydi birinchisi aytadi ha deydi uni isbotlab ham berdi значит erlarni jing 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 yaxshi davolash kerak prostatitni davolashga yordam berish kerak moyaklarini massaj qilish kerak vaqtida dorilarni berish kerak katta katta ovqatlarni berish kerakda o'sha yerlardan vaqtida foydani ham olish kerak chunki mana bular gormonalniy bir biriga bog'liq bu bilan tushundingiz a gullolani ham savollariga уже mani oldimizda tinglab o'tirgan bo'lsa javobini oldi keyingi akkaunt youtudegan akkauntdan kelgan salom doktor mastopatiya emizikli bo'lsa yo'qolib ketadimi oldindan rahmat deyilgan mana qarang mana mastopatiyani turiga bog'liq dedim adinoma fibraadinoma yoki fibrasklroz bo'ladigan bo'lsa manimcha уже turlarini bildingiz oddiy kistadana fibrozni kistozni adenoma yoki fibrozni kistozni mastopatiya oddiy kista mas, e, mana shu ko'krak kistasini farqini tushuntirdim manimcha bilasizlar kommentariyaga yozib qoldiring kim mana shu to'rtta kasallikka alohida chiroyli qilib tarifni kommentariyaga yozib qoldirsa alohida man o'sha odamga minnatdorchiligimni bildiraman yaxshi aqlli odamlarni man chin ko'ngildan hurmat qilaman demak demak sizda ham mana shu mastopatiya endi bu bitta kasallik emasligini tushuncha hosil bo'ldi qaysi biri yuqorida aytgan razmerlarimga solishtirasiz o'sha razmerlardan kichik bo'lsa ha so'ralish ehtimoli bo'ladi lekin faqat kistada bu tepalarida afsuski unaqa emas javohir hamraqulov akkauntidan kelgan воsще bugun yomon далнобойщик bo'ldi man uzun olib ketyapman ikki yarim soatdan beri почти mayli oxirigacha salom doktor javohir hamraqulov akkauntidan o'n to'rt o'n beshinchi kunlarida hayzimda ko'kragimda og'riq bo'ladi bu kasallik emasmi yoshim o'ttiz yettida lekin farzandimiz yo'q garmonga topshirganmiz sizda o'ttiz yetti yoshda befarzand bo'ladigan bo'lsangiz обязательны garмонал нарушения bir nechta omillar kelmoqda afsuski bu kasallik alomati bo'lishi mumkin shuning uchun kerakli bo'lgan tet tekshiruvlardan o'tishingizga to'g'ri keladi javohir <coughs> hamroqulov reproduktolog professorlarni sizga tavsiya qilaman aynan kimlarligini o'zingiz topasiz manimcha keyingi savol guli aliyevadan kelgan doktor mani savolim sakson kilogramlik bo'yim biru oltmish besh azizlar mana shu ayolda semizlik bormi yo'qmi yoki yo'qmi mana vesni ham man bir biriga to'g'ilashni man o'rgatib yubordim sizga hozir ko'ramiz bo'yi biru oltmish besh bo'lsa normal vazni sakson kilogramm deb ayta olamizmi mana man aytdim boyagi bo'y falon bo'lsa bir metrni olib shunga besh qo'shsak bu maksimal besh olsa bu minimal средний o'sha bo'lsa norma qarang bir oltmish beshli ayol sakson kilogramli bularga maksimal norma demak qanaqa kommentariyaga yozib qoldiring bir oltmish besh bo'yli ayol sakson kilogram bo'lsa bu semizmi semiz emasmi konkret ayting endi bular aytyapti уже savolni qarang guli aliyevada bo'yiz bir oltmish besh vazni sakson kilogram man aytdimku yuqorida vazn katta e'tibor bering mana mastapatiyani fibroadno deyishdi ko'krakda bor ekan mana bor <laughs> ekan endi karantinda borolmadim nima qilay doktor operatsiyadan qo'rqyapman <laughs> maslahat bering demak bularda fibr fibr man aytdim kista mana bunaqa ko'rinishga ega ammo ichi to'qima bilan to'lib turibdi Tushundingiz-a? mana Fa, a ichi to'la fibrin mana shunaqa tolalari bilan ichi to'qimalar bilan to'la lekin kista emas ular aytyapti karantin sababli bormadim nima qilay qo'rqyapman deydi demak men yuqorida aytgan profilaktika ishlarini qilish, erigiz bo'ladigan bo'lsa hozirdan massajni boshlab yuborasiz jinsiy qoniqasiz и самый главный mana ko'zingizni oldida chiqib turibdiku muammolar man yuqorida aytgan omillari bor ekan значит <coughs> omillari bor ekan sakson yoshga boy ekan sakson kilogrammga boy ekan azinokelib qolibdi boshqalarga o'rak bo'libdi o'rnak bo'libdi gulixon man sizni qanaqadir nima qilayotganim yo'q siz tushdingiz bu kasallikni yengib o'tib ketasiz bu muammo ma, emas hali undan oldin hali rakdan oldin yana bir ikkitasi bor mana shu skleroz bo'lishi kerak undan ko'ra oznroz bo'lib ketishi kerak hali sizda vaqt bor olib tashlating qutulasiz so. все keyin omili qaytib kelmasligi uchun birinchi navbatda mana bu yerda sakson kilogramlikd bo'yingiz biru oltmish besh maksimal sizda vazn yetmish kilogramm bo'lishi kerak olib tashlaganingizdan keyin yana shu kasallik kelib qolmasligi uchun birinchi qiladigan ishingiz tushundiz keyin zebi nisodan kelgan savol doktor mastopatiya ko'krakda bir nechta mayda kistalar bor bo'lsa buni dori darmon bilan davolasa bo'ladimi mana o'sha kistani man sizga aytdim agar bitta bo'ladigan bo'lsada u ikki santimetrdan kichik bo'ladigan bo'lsa uni operatsiya qilmasdan davo choralarini man aytganday qilib ko'rishingiz mumkin agar uni soni katta ko'p bo'lab ikkita uchta to'rtta beshta bo'lsayu kichkik kichik -ki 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 bo'lsa ham обязательной operatsiya muqarrar bo'lib qoladi хотя бы punksiya uni suvlarini ichidan so'rdirib so'rdirib olishga to'g'ri keladi va man aytgan по любому mana shu zebuni soni yoki vazni katta yoki jinsiy muammolari bor aloqa bilan yoki baquvvat yeydi bg по любому mana zemu umarova man sizga aytgan omillarda qaysidir biri bo'ladi chunki sizda ko'p ko'p bo'lib ketdi polikistoz bo'lib ketdi уже javobingizni manimcha aytdim bitta bo'lsa va ikki santimetrdan katta bo'lmasa лечения qilsa bo'lardi ikkita bo'lsada va ikki santimetrdan katta bo'lsa ular operatsiya хотя бы suvini so'rdirib olishi kerak baribir massajlarni qilib ko'ra oling baxtiyor g'ulomovdan kelgan ellik yoshda oyimda bir nechta yil oldin fibraadnoma aniqlangan sharoitimizga qarab davolandik hozirda bachadonida polip paydo bo'ldi mana qarang ellik yoshda bularni ham polibom любому bo'ldi deb o'sha aytdim mastopatiyani ichi to'liq bo'lgan kistani ichida to'qima bo'lgan kasallik bo'lyapti bularda ellik yoshda davolanishi sharoitga qaragan qildi ammo bo'lmadi четкий davolash bo'lmadi bularda ikkinchi o'sma polip xuddi mana shu ko'krak saratonini oldingi kasalligi fibroadinoma bo'lsa bachadon saratonidan oldingi kasallik polip yoki polip bachadonni o'zida bu ham hosila xuddi shunaqa ichi to'liq to'qima bilan to'lgan hosila поlivan ikkalasi ham endi olib tashlash kerak bularni oyisida yoki turmush o'rtog'i savol yozuvchini muammosi yoki vaznda bo'yapti yoki bularni yeb ichishi juda ham yomon sharoitda yoki bo'lmasam jinsiy aloqadan muammolari bor ana shu sababdan hali ularda bartaraf qilinmadi omil ketyapti demak sizning asosiy savolingiz jarrohlik yo'li bilan olib tashlansa yana chiqaveradimi bu deyilgan albatta chiqaveradi agarda sizda omillar yo'qotilmasa agar sizni eringiz sizni ayolingiz yoki turmush o'rtog'ingiz yoki opangiz dadangiz onangiz mana shu semiz bo'ladigan bo'lsa xohlagan saraton muammolariga chalinishiga uchrashi mumkin tushundingiz yuqoridagi omillarni birinchi navbatda yo'qotishni boshlab bir ikki oy ko'ring o'zi sekin orqaga ketishni boshlasa operatsiya shart emas agar omillarni olib tashlasangiz ham razmer ikki oyni ichida ikki barobar kattalashsa operatsiya muqarrar keyingi savol aksida aksida aksi degan akkauntidan kelgan ko'krakda og'riqqa ayol turmush ko'krakda og'riqqa ayol turmush o'rtog'i uzoq yil um, safar hmm. ha qarang ko'krakda og'riq bo'lishiga ayolni turmush o'rtog'i uzoq safarda bo'lishi sabab bo'la oladimi ko'kragi og'riyapti qarang mana qarang yana yuqorida aytib o'tgan odamlar eshitib o'tirgan bo'lsa bu ha bo'lsa ha deb yozing или layk like, bosing savolni qarang ko'krakda og'riq bo'lishiga hayzdan tashqari paytida uzoq vaqt jinsiy aloqada eri uzoqda bo'lsa sabab bo'ladimi sabab bo'ladi ko'krakda уже sizda mastopatiya guruh kasalliklarini qaysidir biriga olib keldi va mana shular sizda og'riqni olib chiqarib turibdi tushundingizmi endi siz tekshiruvdan o'tishingiz kerak demak arzigul hakim nima bolo hech savollar to'xtamayapti voy voyvu vayli ozgina charchadim man ham hojat mojat deganim bor mayli demak keyingi savol orzigul hakimovadan kelgan doktor savolim shu mastopatiyani oldini olishga nima qilsak kerak qilish mumkin oldin davolanganman qaytalamasligi uchun bo'ldi javob yuqorida edi manimcha уже mastopatiyani oldini olish profilaktikalarini hamma yozib kommentariyaga bilganingizni yozib qoldiring demak mastopatiya bo'lmasligi uchun doktor ishanov mana shu mana shuni tayinladi deb kommentariyaga yozib qoldiring iltimos boshqalar ham o'qisinda o'sha narsalar ko'zini oldida chiqaversin chiqaversin mastopatiyaga guruh kasalliklariga ko'krak saratoniga olib keluvchi omillar shular ekan shular ekan shular ekan deb yozib tashlang bular ham javobni topsin chunki yuqorida ikki soatdan beri aytib o'tiribman sizga alik karimovdan kelgan savol doktor ischanov yaxshimisiz меschniy boshlanishidan og'riq ko'kraklarda bo'lishini aytib o'ting bularni ham yuqorida aytib o'tdim man sizlarga tushuntirib endi maqtob nasirovdan kelgan savol doktor mastopatiya bor ayol vitamin b va b olti iste'mol qilsa bo'ladimi homiladorlik davrida фолевая kislota deyilgan albatta iste'mol qilsa bo'ladi bularni iste'mol qilmasdan boshqa kasalliklarga uchrab o'tirgandan ko'ra iste'mol qilishda davom qilsin va razmerlariga qarab davo choralarini man aytganday qilib oishiga to'g'ri keladi bo'ldi manda shu kasallik bo'ldi deb vitaminlarni qabul qilmasdan boshqa muammolarga muammolarga uchrab hayotdan zavq olmasdan yashagandan ko'ra yashang нормальны besh kun yashasangiz ham четкий yashang qarang chem rasvo bo'lib не то o'n kun yashagandan ko'ra o'sha kasallikka uchradingizmi ozgina mana shu umringizni ham chiroyli o'tkazishingiz kerak man sizga aytayotganim yo'q aroq iching yoki qay safo qiling deb oddiy normada kim qanaqa yashasa siz ham shunaqa yashang endi dilmurod aglamov savol yozgan bolani emizish vaqtida bolani emizish vaqtida to'xtatib qo'yish ham ko'krak kasalliklari olib keladimi ha agar bolani olti oygacha bo'lgan davrda emizishdan to'xtatib tashlasangizda bolangiz sizni oldingizda yuradigan bo'lsa ko'zingizni oldida o'ynab kulib yuradigan bo'lsa sizni organizmingiz uni emizgisi keladi demak bolani vaqtida mana shu emizish normada olti oy bo'ladigan bo'lsa olti oydan oldin chiqarib tashlamang agar bola har doim yoningizda o'ynab kulib yuradigan bo'lsa siz chet elga ketmaydigan bo'lsangiz iloji boricha bir yoshigacha ham emizishda davom qilavering hech qanaqa zararli olib kelmaydi qaytanga bolangizni qanchalik yaxshi emizadigan bo'lsangiz vaqtida emizib to'ydirib tursangiz ham bolangizga foyda ham sizga foyda bo'ladi shunday ekan shuning bilan berilgan savollarni mana shu mavzuga aloqadorlariga javob berib o'tdim azizlar manimcha kerakli bo'lgan informatsiyalarni ko'krak saratoniga uchrat olib keluvchi ko'krak oldi mastopatiya guruh kasalliklarini olib kelmasligini qanday choralari borligini tushundingiz nimaga hayz paytida ko'krak kattalashishini tushundingiz kista nima adinoma nima fibroadenoma nima fibroskleroz nima rak nima abtes nima bugun ko'pgina ma'lumotlarni oddiy xalq juda katta bilim qilib oldi degan umiddaman mandan beriladigan barcha tibbiy savodxonliklar sizga chin ko'ngildan yetkazib berildi ularga rioya qilish qilmaslik bu sizlarni qo'lingizda o'sha man yuqorida aytib o'tgan onkologiya markaziga olib boruvchi so'qmoqqa tushib qolmanglar u so'qmoqqa tushib qolganingizdan keyin doktor issanov iltimos qilsangiz ham sizga yordam berolmaydi man iltimos qilsam ham sizga yordam berolmayman hozir vaqt bor ekan hammangiz o'zingizni sog'lig'ingizga katta kurashing kerakli bo'lgan informatsiyalarni hayotingizga yaxshi taraflariga sarflang shunday ekan bugungi mavzuyimiz sizlar uchun tugadi keyingi ma'lumotlarga uchrashguncha bir ikki minut mana kommentariyaga qarayman mana shu mavzuga bo'lgan aloqador savollaringiz bo'lsa rahmatlaringiz bo'lsa klasslaringiz bo'lsa ayamaysizlar boshlarim aylanib ketdi charchab qolibman hmm. manimcha уже ko'pciliklara kerak bo'lsa aql o'rgatadigan darajada mana bu temaga aloqador bilimga ega bo'ldi leboyni sindirib tashlaysiz endi buni eshitmagan hamshiralarni ham o'tirg'izib qo'yasiz o'sha fibroz nima kisla nima nima qilish kerak qanaqa massaj qilay nimaga kerak massaj vitamin nimaga kerak sut qanaqa keladi ko'krak nimaga kattalashadi avulyatsiyada qanaqa garmon ishlab chiqariladi hammasini tushunasizlar hop bo'lmasam barchangizga sog'liq tilagan holda tez orada ko'rishguncha bu videoni boshqa qarindoshingizga taklif qilolmasangiz yo'lini bilmasangiz mana bu описания degan joylarida o'sha sal pastiga tushsangiz копировать ссылка degan joylari bor o'sha joylariga kirib kopiya qilib boshqaga jo'natsangiz ham bo'ladi yoki doktor kanalini oling bu bilan man sizdan hech qa, qanaqa bir e, moddiy pul so'rayotganim yo'q buni boshqacha tushunmang bunaqa ma'lumotlarni vaqtida bilgan odam uzoq umr ko'radi manimcha to'g'rimi xullas barchamiz bir birimizga birlashib yordam berib yashasak bu hayot chiroyli gullab yashnaydi demak sog'lig'ingizga parvarish qilib e'tibor bersangiz mana bu tanangiz o'lguningizcha yetadi agar e'tibor bermasangiz olib ketadi sizni ertaroq salomat bo'ling azizlar <laughs> <laughs> <laughs>